yana xalq orasida tarqalgan deylikki, yana bir qotib qolgan stereotiplardan bittasi bor. Bu sut tishlarini davolash shart emas. Tishimni sut tishing tushib ketadi, hech qisi yo'q, o'tib ketadi bu narsa degan qotib qolgan bir qoidalar ham borda. Hozir to'g'ri aytdingiz, ijtimoiy tarmoqlarda rivojlangani, internetda rivojlangani bu yaxshi. Lekin o'z navbatida buni minus tarafi ham borda. Minus tarafi shu har xil keraksiz yoki noto'g'ri nima deydi, ma'lumotlar. Ya'ni shu undovchi sizni tishingizni oqartirib beramiz yoki gollivudskiy ulipka yoki shunga o'xshash narsalar ko'payib ketdi hozir. Shuning uchun masalan, agar uyda bolangiz kichkinaroq bo'lib tishim og'riyapti desangiz, qanaqadir bir xalq tabobat qilib ko'rishadi. Agar u yosh bola bo'lsa, hali sut tishlari turgan bo'lsa, sut tishku deb umuman deyarli e'tibor bermaydiganlar ham bor. Oddiy qora nuqtani ham biz muammo deb qabul qilishimiz kerak. Qora nuqta o'zi bu karisni boshlang'ich stadiyasi hisoblanadi. Karisdan keyin o'sha pulpani yallig'lanishi, keyin periodontitga o'tib ketadi. Periodontitda keyin уже bolani qiynashga olib keladi, og'riqlar bo'ladi. Kerak bo'lsa bir kunda ishib ketishi mumkin, bir kunda suyakka o'tib ketishi mumkin. Shuning uchun bu noto'g'ri fikr. Ya'ni hozir aytib o'tganimizdek, estetik jihatdan xunuk yoki ranglari juda ham sarg'ish, qo'ng'ir rangda bo'lsa, unda qo'ysa bo'ladi. Unda pokazaniya bo'ladi. Lekin sog' butun tishlarni chaqlab, aralatib turib vinil qo'yish noto'g'ri. Yana bitta narsa sizga aytib o'tsam, og'izdan og'izga chaynab berish. Bu eng yomon narsa. Nerv ochilib qolgan paytda u tashqaridan keladigan har qanday ta'sirga og'riq sezaveradi. Sut tishi men o'ylaymanki, mana bitta narsaga o'xshatamanda. Xuddi ona bolani saqlab beradi-da. Bola bu doimiy tishda. Tushunyapsizmi? Agar sut tishi yaxshi sog'lom bo'lmasa, doimiy tish ham sog'lom bo'lmaydi. Xalq tabobatini o'zida biz bolaligimizda agar tishimiz og'risa, bizni masalan buvamlar chesnok qo'ydirishgan yoki tuzli suv, namokob suvga chayqatganini eslayman. Yoki sal issiqroq narsani tuzni ham issiqroq qilib turib tish joyimizga bostirishganini men eslayman bolaligimda. Bu qanchalik to'g'ri bo'lgan? Assalomu alaykum aziz tinglovchilar, sizlar bilan Anor podkast. Statistikaga ko'ra, odamlarning eng katta qo'rquvlaridan biri bu tish shifokoriga borish ekan. Ayni paytda tish sog'lig'i bu shunchaki tabassum go'zalligi emas, balki butun organizm salomatligini ko'zgusi ham. Bugun biz ikki avlod haqida, bolalar va ayollar tish sog'lig'i va kattalar tish sog'lig'i haqida gaplashamiz umumiy. Mehmonlarimiz bolalar va ayollar stomatologi Marhabo Abdukarimova hamda kattalar stomatologi Azizxon Said Mahmudov. Xush kelibsizlar. Avvalo o'zingiz va yo'nalishlaringiz haqida biroz bizga gapirib bersanglar. Biz asosan klinikamizda o'sha bolalar, ayollar va kattalar stomatologlari bor. Men o'zim shaxsan kattalar stomatologiman. Asosiy yo'nalishimiz xirurgiya. Va qolaversa ayollar stomatologimiz ham bor, ortodontlarimiz bor. Mana o'zlari birga kelganlar biz bilan. Dentero klinikasida ishlayman. Klinikamizda aytib o'tilganda ortodontiya, детский stomatologiya, ya'ni bolalar stomatologiyasi va ayollar stomatologiyasi va xirurgiya, implantologiya bo'limlari bor. Hozirda men ortodontiya sohasida Ahrorxon Sobirovda stajirovka o'tib boryapman va hozirda patsientlarni ayollar va детский stomatologiya sohasi bo'yicha rivojlantirib boryapman. Kurslarda ham qatnashib bordim. Bizda stomatologiyani rivojlantirish, ya'ni hozirgi zamonaviy talabga javob berish uchun muntazam ravishda o'sha kurslarda o'qib boramiz. Patsientlarimiz asosan o'sha bolalar bo'lgani uchun o'zingiz bilasiz, bola tushuntirib bera olmaydi. Masalan, pediatrlarga ham odatda qiyin, детский stomatologlarga ham qiyin deb bilaman. Bu sohaga men shu farzandlarim tufayli kirib kelganman. Menda 5 ta farzand bor. Endi tasavvur qiling, har bittasini tishi og'risa, undan ko'ra-ki o'zim stomatolog bo'lib qo'yaveray deyman. Ortodontiya ham o'sha katta farzandim tufayli ortodontiyaga qadam qo'yganman. Nima demoqchiman? Klinikamizda har xil diagnozdagi patsientlar keladi. Ko'p patsientlarimiz odatda o'tkazib olib kelishadi. Bular o'sha profilaktikaga
qilmagan holatda-da hozirgi O'zbekistonda profilaktikani oldinga surib borishimiz kerak. Masalan, profilaktika qilsangiz ham sizga ma'naviy, ham moddiy zarar bo'lmaydi. Hamma sohada ham deb o'ylayman. Не только sog'liq sohasida, boshqa sohalarda ham oldini olish kerak. Asosan bizda o'sha sog'liqda kasallikni oldini olsangiz, kasallik jadallashib, chuqurlashib ketmaydi. Mendagi ilk savollardan bittasi, odamlar ko'pincha tish shifokoriga faqat og'riq boshlanganda boradi. Sizningcha bu nima uchun shunday? Va bu qanchalik xavfli odat? Bu asosan mana detskiy stomatologiyada og'riq bo'lganda borish bu juda katta xavf. Chunki og'riq bo'ldimi bolada, bu уже nervga o'tdi degani. Agar bolada og'riq bo'lmasa, bu tishni nerviga o'tmagan bo'ladi. Lutchi profilaktika qilganini tavsiya qilaman-da endi onalarimizga, ota-onalarga shuni tavsiya qilaman. Har 6 oyda o'zlarini ko'rsatmasa ham shu farzandlarini detskiy stomatologga chekap qilish kerak. Chunki именно boshqa viloyatlar bilmayman, Farg'onada detskiy stomatologiya не только детский, kattalar stomatologiyasi ham konsultatsiya bepul-ku. Har 6 oyda borib tursa bo'laveradi-ku. 10 minut, 15 minut vaqtini sarflab turib, bitta rentgen qilinadi, bitta osmotr qilinadi. Bo'ldi. Shifokor tavsiyasini beradi. Shuning uchun og'riq bo'lishidan oldin borish kerak deb men o'ylayman-da shuni. Rahmat javob uchun. Mana bolalar haqida gaplashdik. Endi bolalar o'zi bora olmaydi. Albatta kimdir ularga mas'uliyatni olib olib borish kerak. Lekin nafaqat bugungi kunda ham deylik, mayli bugungi kun emas, oldingi bir 10-20 yillik inobatga oladigan bo'lsak, katta yoshdagi odamlarning ham aksariyati deylik tish shifokoriga faqat og'riq kuchaygan paytda, og'riydi, bormaydi. Og'riq kuchayib, chidab bo'lmas paytiga kelganda borishadi. Savolda bu psixologik qo'rquvmi yoki moddiymikan ularga? Nima deb o'ylaysiz? Yo'q, mani fikrimcha bizga keladigan ko'p patsientlar, ya'ni o'sha 99% desam ham bo'laveradi. Bularda ko'proq fobiya, ya'ni qo'rquv borda. Dentofobiya deyiladi. Bu moddiy tarafga ham taqalmaydi va odamni o'zini psixologiyasida shunaqa, qachonki og'riq bo'lganda stomatologga boraman yoki og'riq bo'lgandan keyin ham kamdan kami srazi keladi. Og'riq bo'lgandan keyin og'riq qoldiruvchi ichib ko'rishadi. Bir nimalarda chayib ko'rishadi. Xalq tabobatini qo'llab ko'rishadi. Men xalq tabobatiga qarshi emasman, lekin bunaqa holatda stomatolog ko'rigiga kelish kerak deb hisoblayman. Ya'ni o'sha og'riq boshlanmasdan oldin, o'sha siz hozir to'g'ri gapirib o'tdingiz. Og'riq boshlanmasdan oldin kelib stomatologga har 6 oyda ko'rikdan o'tish kerak. Shunda hali hamma stomatologiyada hamma kasalliklar ham srazi og'riq bilan boshlanmaydi-da. Ya'ni og'riqsiz davr bo'ladi, boshlanish davri bo'ladi. Keyin o'sha og'riqli etapga yetib borishi mumkin. Ya'ni erta murojaat qilish ko'p narsani oldini oladi. Rahmat kattakon. Bugungi kunda bolalarda tish kariyesi qanchalik keng tarqalgan muammo? Sabablari nimada? Shakar iste'molimi yoki bo'lmasa gigiyena madaniyatining tushmasligimi yoki boshqa sabablar ham bormi? Qaysi omillarda siz asosiy omillar sifatida keltirgan bo'lardingiz? Asosiy omillar 5 ta bo'ladi o'zi. Birinchisi o'sha gigiyena, ikkinchisi noto'g'ri ovqatlanish, ratsionni. Masalan, ratsionga bolalarimizga chips, kreshkiya, kola, fanta shunaqalar qo'shyapmiz. Nimaga oldingi avlodni bolalarida bunaqa kuzatilmagan? Chunki GMOsiz ovqatlangan, oldingilar. Shu ovqatlanish ratsionini ham bitta ota-onalar ko'rib chiqsa yaxshi bo'lardi degan umiddaman. Keyingi holat bolalarda o'zi tishlarida ildizlari kalta bo'ladi, pulpasi katta bo'ladi. Shuning uchun emalli yupqa bo'ladi-da. Shuning uchun kerak bo'lsa bir kunda ham pulpit, kariesdan pulpitga o'tib ketadi. Pulpit o'zi bu o'sha yumshoq to'qimani, ya'ni nervlarning yallig'lanishi. Bu o'sha nervlar orqali oziqlanadi tish. Emalli yupqa bo'lgani uchun, shuning uchun bolalarda tezda rivojlanib ketadi. Shuning uchun bolalarda profilaktika muhim. Keyin yana bitta eng muhim narsa, oldingilar farzandlariga qattiq mahsulotlar berishgan. Hozirgilar unaqa emas, yumshoq mahsulotlar, yumshoq ovqatlar, burgerlar. Ichida qanaqa mahsulotlar bor deb o'ylaysiz? Masalan, unhealthy foodda, nosog'lom ovqatda bu ham tez tayyor mahsulotlar hammasi nosog'lom bo'ladi.
farzandlarni tishlarini o'sha emaliga zarar, o'sha krasителli marmelad, irislar hammasi Tishga yopishib qoladi. ichga yopishib qolish hisobiga keyin ota-onalar 7-8 yoshgacha bolani o'zi tishini tozalashi kerak. U tishni qanday tozalashni bola qayerdan biladi? To'g'rimi? Shuning uchun asosiy muammo gigiyena и unhealthy food, nosog'lom ovqat. И bolani вредные привычки. Shular ta'sir qilyapti bolalarga. Keyin dentofobiya bor bolalarda. Oldin bilsangiz agar stomatologiyaga borsa, oyoq qo'lini qattiq ushlab, mahkam qilib qilinardi. Hozir stomatologiya, детский stomatologiya unaqa emas. Chiroyli podxod bilan psixologicheskiy yondashuv qilib, kerak bo'lsa bolalarga o'yinchoqlar berib, instrumentlar tanishtirib, bu qo'rqinchli emas. Ota-onalarga tavsiyam, hozir stomatologga olib boraman deydigan ota-onalar bor-da. Dentofobiyani bolalarga o'zi kirgizyapti-da. Sen stomatologga boraman. Bolalarga dentofobiyani o'zi kirgizyapti-da. Shuni o'zi kirgizmasdan multiklar ko'rib, agar hozir stomatologga ko'rib qo'yadi, zubная feя degan multiklar bor. Xo'p, o'zbek tilida ham multiklar chiqqan, именно shu stomatologiya to'g'risida o'shalar ko'rsatib yoki bo'lmasam o'yinchoqlar olib berib, bolani fikrini sog'lom qilsa, sog'lom ovqatlanish qilsa. Keyin yana bitta narsa sizga aytib o'tsam, og'izdan og'izga chaynab berish. Bu eng yomon narsa. Bilasizmi shuni? Kattalarni og'iz pH muhiti bilan kichkinalarni og'iz pH muhitini farqi bor. Og'izda milliard bakteriyalar bor kattalardiki. Biz endi tishi chiqayotgan bolalarimizga og'izdan og'izga chaynab berish bu xato. Bu tasdiqlangan. Primoy og'izdagi infeksiyani uni kattaning immuniteti ko'taradi. No bolada hali to'liq shakllanmagan bo'ladi. Tishlar endi chiqayotgan bolani ham tishini yuvish kerak. Pasta bilan emas. Maxsus shotkalar bor. Endi chiqayotganda marlida qo'liga yoki maxsus perchatkalar bor aptekada, shuni qilib turib yuvsa bo'ladi. Tishi chiqayotganda qattiq taxtali infeksiyadan xoli qilingan o'yinchoqlar bersa bo'ladi. Bitta shu qarshiligim bolani og'ziga chaynab berish. Shu. Tushunarli. Yana xalq orasida tarqalgan deylikki, yana bir qotib qolgan stereotiplardan bittasi bor. Bu sut tishlarini davolash shart emas. Tishimni sut tishing tushib ketadi, hech qisi yo'q, o'tib ketadi bu narsa degan qotib qolgan bir qoidalar ham bor-da. Shuning uchun masalan, agar uyda bolangiz kichkinaroq bo'lib tishim og'riyapti desangiz, qanaqadir bir xalq tabobat qilib ko'rishadi. Agar u yosh bola bo'lsa, hali sut tishlari turgan bo'lsa, sut tishku deb umuman deyarli e'tibor bermaydiganlar ham bor. Bu qarash qanchalik haqiqatga yaqin va bu o'zi to'g'rimi? Buni men sizga ilmiy tarzda isbotlab beraman. Oddiy qora nuqtani ham biz muammo deb qabul qilishimiz kerak. Qora nuqta o'zi bu karisni boshlang'ich stadiyasi hisoblanadi. Karisdan keyin o'sha pulpani yallig'lanishi, keyin periodontitga o'tib ketadi. Periodontitda keyin уже bolani qiynashga olib keladi, og'riqlar bo'ladi. Kerak bo'lsa bir kunda ishib ketishi mumkin, bir kunda suyakka o'tib ketishi mumkin. Shuning uchun bu noto'g'ri fikr. Sut tishi men o'ylaymanki, men bitta narsaga o'xshataman-da. Xuddi ona bolani saqlab beradi-da. Bola bu doimiy tishda. Tushunyapsizmi? Agar sut tishi yaxshi sog'lom bo'lmasa, doimiy tish ham sog'lom bo'lmaydi. Keyin erta olinib tashlasa, birinchidan xirurgik muolajalarga muhtoj bo'lib qoladi bola. Ikkinchidan ortodontik muolajalarga. Ortodontik muolajalar, ya'ni brekit yoki bo'lmasam har xil o'sha kengaytiruvchi apparatlarga muhtoj bo'lib qoladi, chunki skeletalniy изменение bo'ladi, ya'ni suyakda o'zgarish bo'ladi-da. Buni sut tishi bunga tushib ketadi baribir deb qaramaslik kerak. Qanchalik sut tishini asrasak, doimiy tishni ham shuncha asragan bo'lamiz. Menda keyingi savol bor. Aziz aka, sizga bu mana ijtimoiy tarmoqlar davri hozir. Qayerga qaramang ijtimoiy tarmoq istalganidan istalgancha kontent topasiz, ayniqsa hozirgi kunda sog'liq uchun hamda ba'zi bir deylikki haqiqiy o'zini tibbiy madaniyati yuksak, o'zi bilimi bor bo'lgan vrachlarimiz, ya'ni doktorlarimiz ham o'zlarini maslahatlarini qisqa roliklar orqali berib boryapti. Juda ham zo'r, ya'niki aynan xalqda tibbiy madaniyatni o'stirish uchun. Lekin bularning orasida bugungi kunda deylikki jal tabassum trendini ham ilgari surib, masalan, haqiqiy ehtiyoj bo'lmasa ham estetik amaliyotlarga, masalan, oqartirish, venerlarga
undovlar juda ham ko'plab ketyapti. Ayniqsa mashhurlar orasida ham. To'g'ri. Manda viner, men oqartirdim, siz ham shunaqa qiling deb har xil klinikalar reklama qilish, haligi xuddiki bu narsa shunaqaga chorlayaptiki, voy to'xta, men tishimni solishtiraychi, meniki sal sariqroqmi, men tishim sal qiyshiq ekan, aninikiga o'xshamayapti, ani artistkiga deb ko'pchilik bugun o'shalarga ham ergashyapti-da. To'g'ri gapingiz. Bu deylikki qanaqa xavfli bo'lishi ham mumkinmi bu narsa o'zi? Qarang, bilasizmi, bu narsa mana hozir to'g'ri aytdingiz, ijtimoiy tarmoqlarda rivojlangani, internetda rivojlangani bu yaxshi. Lekin o'z navbatida buni minus tarafi ham bor-da. Minus tarafi shu har xil keraksiz yoki noto'g'ri nima deydi, ma'lumotlar. Ya'ni shu undovchi sizni tishingizni oqartirib beramiz yoki gollivudskiy ulipka yoki shunga o'xshash narsalar ko'payib ketdi hozir. Men buni nima demoqchiman? Meni shaxsiy o'zimning fikrim, Alloh yaratgan tishga hech narsa teng kelmaydi. Hech qanaqa konstruksiya Alloh yaratganiga to'g'ri kelmaydi, chunki mukammal zot yaratgan. Endi nima demoqchiman? Unda vinirlar nimaga kerak, nimaga ishlab chiqarilgan degan savol tug'ilishi mumkin-da. Vinirlar, oq tishlar, qoplamalar, koronkalar, ularning o'zining vazifalari bor. Ya'ni tishsiz qolgan holatda bir tasodifiy misol baxtsiz hodisa tufayli yoki bo'lmasa bir travma bilan yoki bo'lmasa shu tishsizlikning oqibatida koronkalarda ishlab chiqilgan. Koronka bilan uni tishsizlikni bartaraf etishi mumkin estetik jihatdan. Yoki bo'lmasa tug'ma o'sha nuqsonli tishlar bo'ladi-da. Ya'ni tabiatan sariq bo'ladi tishlari, tabiatan qo'ng'ir rangda bo'ladi. Bu Getchinson tishlari deyiladi yoki o'sha tetratsiklinoviy zubi deyiladi bu stomatologiyada. Misol uchun homiladorlik paytida onalar ko'plab antibiotiklarni iste'mol qilinganligi sababli, ya'ni o'sha 6-7 oyda bolaning suyaklari shakllanayotgan davrda ko'p antibiotiklarni iste'mol qilganligi sababli bolalarda doimiy tishlari shu tug'ma shunaqa sariq va o'sha estetik jihatdan xunuk holatda bo'ladi. Именно bularni bartaraf qilish uchun vinirlar mavjud. Bularni men hozir aytganingizdek sog'lom tishlarga aralatib turib vinir qo'ydirishlariga men qarshiman. To'g'risi, mutaxassis sifatida. Uni o'zini pokazaniyalari bor-da. Misol tashqi estetik jihatdan xunuk bo'lsa, rostdan ham tishlarning rangi A bir emas, D darajada yoki C2, C3 darajaga to'g'ri keladigan bo'lsa, yoki normal odamda o'sha A2, A3 bu A2, A3 rangi bu normal hisoblanadi. Lekin bu yana ham shu to'q bo'lib, bunga qanaqadir kompleks bo'ladigan bo'lsa, u holatda ham vinir bilan restavratsiya qilib, vinir bilan o'sha oqartirib, estetik jihatdan chiroyli holatga keltirish mumkin. Bu norma hisoblanadi. Lekin u internet tarmoqlarida chiqayotgan har xil gollivudskiy ulipkalarga ishonmasliklarini so'rayman. Eng yaxshisi o'zini tabiiy tishlari. Rahmat kattakon javob uchun, chunki deyarli har bitta trend orqasida qaysidir bir xavfli oqibati ham bor. Buni doimo haligi yoki videoda montajga sig'dirish olmaydi xavfli oqibatini yoki berish xohlashmaydi. U ko'rayotgan paytimda har doim ikki taraflama nima deydi, fikrlab ko'rishga harakat qilaman. To'xta, zo'r, chiroyli, zararli ta'siri yo'qmikan? Birinchi marta tishlarimni oqartirmoqchi bo'lgan paytimda bir tanishim mendan oldin oqartirib ko'rgan bo'lganda, uni ham ehtiyoji bo'lmagan aslida. Men so'ragan paytimda aytganki, "Yo'q, qildirma, yaxshisi, chunki tishim juda ham sezuvchanligi oshib ketdi. Undan ko'ra o'zing tishing yaxshi-ku, tabiiy yuvib gigiyenasiga rioya qilib turur, hech qanaqa nimasi bo'lmas ekan" degan narsani tavsiya qilgandan keyin men oqartirishdan qaytganman. Lekin boshida shunaqa trendlarga men ham uchib, o'zimcha tishimni oqartirmoqchi bo'lib, o'shunaqa gollivudskiy ulipka bo'lsin menda ham degan bir harakat bo'lib ko'rgan. O'ylaymanki, hozirgi tomoshabinlarda ham bu narsa bir bo'lsa ham xayollarini bir chekkasidan o'tgan. Lekin mana bizning mutaxassislar shunaqa javob berishyapti. Imkon qadar o'zingizni tabiiy o'sha tishlaringizni, doimiy tishlaringizni saqlashga harakat qiling va bu albatta kelajakda sizga yaxshiroq xizmat qiladi. Agar nuqson bo'lsa, qo'shimcha qilib o'tib ketaylik. Baribir bizni kuzatayotgan, podkastni ko'rayotgan odamlar noto'g'ri tushuncha bo'lmasin. Agar nuqson bo'lsa yoki bo'lmasa shunga ko'rsatma bo'lsa,
Ya'ni hozir aytib o'tganimizdek estetik jihatdan xunuk yoki ranglari juda ham sarg'ish, qo'ng'ir rangda bo'lsa, unda qo'ysa bo'ladi. Unda показания bo'ladi. Lekin sog' butun tishlarni chaqlab, aralatib turib vinil qo'yish bu noto'g'ri. Men ham xuddi shu fikrda edim. Rahmat, tasdiqlab oldim fikrlarimni. Va yana bir narsa bor. Xalq orasida masalan davolash madaniyati yoki bo'lmasam ishonch muammosi degan narsalar ham borda. Ba'zilar haligacha deylikki shifokorlarga ishonchdan ko'ra xalq tabobatini qo'llashni ham afzalroq ko'rishadi. Bu ya'niki o'z-o'zini davolash. Dorixonadan og'riq qoldiruvchi oladi, shifokorga bormaydi. Deylikki har xil Damlamalar bilan chayib ko'radi. damlamalar bilan chayadi. Maxsus hali eritmalar bilan ham chayganlarni ko'rganman. Men qanaqadir limon, ko'mir, hozir xalq tabobati uchun mana shu narsalarni ham deylik videolarda ko'rsangiz bo'ladi. Ba'zi o'sha shu toifadagi video chiqaradiganlarda ko'rsangiz, ko'mir bilan bunaqa qilib ko'rsang, sodani qo'shsang, tishing oqaradi, limon kislotasini nimadir qilsang, yana nimadir bo'ladi, yoki mana bu damlamani olib og'zingni chaysang, tishing mana bunaqa bo'ladi degan juda deylik, bu ham anchagina trendga chiqqan yo'nalishlardan bittasiga aylanib qolyapti. Bu qanchalik xavfli sizlar nuqtai nazarlaringdan, ya'niki umuman sohani mutaxassisiga bormagan, bilan maslahatlashmagan holatda xalq tabobatiga yoki bo'lmasa xalq tabobatiga ham bo'lmagan, qandaydir kimlardandir eshitgan Internet ma'lumotlar. xulosalarni tekshirmagan holatda qo'llab ko'rish bu qanchalik xavfli bugungi kun uchun? Xo'p, bu masalaga keladigan bo'lsak, bu har xil men ham internetda ko'rdim bu narsalarni, nima deyapti, peroksidvodorod, unga ko'mir qo'shing, osh tuzi qo'shing, yana bir nimalar qo'shingda chaqing, men oqardi, boshqa bo'ldi. Yo'q, unaqa narsa yo'q narsa. Bu просто faqat prosmotrni ko'paytirish uchun bu narsalar. Tishlarni oqartirish kerakmi yoki davolatish kerakmi? Umuman tish sohasida qanaqadir muammo bormi? Birinchi bo'lib mutaxassisga borish kerak deb o'ylayman. O'sha yaqin atrofidami, tanishidami yoki bo'lmasa o'zi ishongan stomatolog bo'lsa, borib o'sha qanaqa muolaja qildirmoqchi bo'lsa, o'sha mutaxassis bilan birgalikda maslahatlashib qildirishini men tarafdoriman. Bizga misol uchun har doim mutaxassis o'zini olgan bilimiga ko'ra, tajribasiga ko'ra bemorga to'g'ri yo'nalishni ko'rsatadi-da. Bemor xohlasa uni tanlaydi, xohlamasa tanlamaydi. U tanlov bemorning o'zida. Lekin baribir biz mutaxassis sifatida har doim to'g'ri yo'nalishni beramiz bemorga. Ana undan keyin agar mutaxassis davro bersa, u yo'q o'zlarining muammolari qanaqa yechimda bo'lishi. Lekin men bu narsani tarafdori emasman. Marhaba opa, sizda qanaqa fikr? Menda ham xuddi shunaqa fikr. Bular hammasi isbotlanmagan narsa, mexanizm bilmasdan turib odam o'ziga qo'llash xatoda bu. Hamma narsani o'zi mutaxassisi tavsiya qilgan yaxshi. Har bitta ishni qilayotgandan oldin uni oqibatini o'ylash kerakda. O'sha narsa qilishga sabab nima? Oqibati nimalarga olib keladi? Limon bu ham kislota, o'sha osh tuzi bu ishqor. Bular reaksiyaga kirganda nima sodir bo'ladi emalda? U bilmaydi-ku. Xo'p, oqarish mumkin vaqtinchalik. Ko'mir masalan, adsorb vazifasini bajaradi. Keyin u emalda nimani hisobiga oqartiryapti? Bular hammasi ximiya-ku. Ximicheskiy veshestvolarni qo'llaganimdan keyin menga organizmga zararmi, foydami bu? Bilmaydi-ku hali. Unda hali meditsinskiy ma'lumotlar yoki ximicheskiy elementlar haqida ma'lumotlar bo'lmagani hisobiga menimcha bu noto'g'ri narsa. Men ham ko'rdim juda. Jiyanlarim hammasi kelishdi, har kuni yozishadi, stomatolog bo'lganim uchun aytishadi. Nima qilamiz? Отбеливаниyaga 1,5 million yoki bundan ko'proq pul sarflab, mana shuni qilib ko'raylik, qanaqa effekt bo'ladi deyman. Qilib ko'rchi, keyin ko'ramiz deyman. Mana xalq tabobatini o'zida biz bolaligimizda agar tishimiz og'risa, bizni masalan buvamlar yo chesnok qo'ydirishgan yoki tuzli suv, namakob suvga chayqatganini eslayman. Yoki sal issiqroq narsani, tuzni ham issiqroq qilib turib tish joyimizga bostirishganini men eslayman bolaligimda. Bu qanchalik to'g'ri bo'lgan va deylik o'zi rostdan ham bular yordam beradimi og'riqni bosishda, deylik og'riq qoldiruvchilarni o'rniga bularni qo'llab turib, kechqurun bilasizlar, tish og'rig'i kechqurun qo'zg'aydi.
har doim ham uyda imkoniyat bo'lmasligi mumkin shifokoriga zudlik bilan olib borish uchun-da. Shu paytda masalan haqiqatan bizda zudlik bilan olib borish imkoniyat bo'lmagan, mashinalarimiz bo'lmagan, kechki payt avtobuslar yurmagan, yengil mashinalar juda ham kam bo'lgan. Masalan, bundan 20 yil oldin biz bolalik paytlarimizda shu hisobiga masalan uyimizda kattalar bo'lsa, ular albatta chesnokni archib, yarimtaki qilib og'riyotgan tishimizga qo'yishgan yoki issiq o'sha tuzlik kompresslarni tishga qo'yishgan yoki tuzli suvda namokobda chaydirib yoki yuvdirishganda. Mana shu 4 ta narsani aniq eslayman, bolaligimda bizga qildirishgan. Bu o'zi rostdan ham yordam beradimi? Endi yordam beradimi deb hozir so'rayapsiz. Bu narsani birinchi bilishimiz kerak. Ya'ni qanaqa vaziyat bo'lishi mumkin. Misol uchun tish og'rig'i har xil bo'ladi-da. Ya'ni faqat bitta misol nervi o'sha ya'ni pulpa deyiladi. Bizda pulpa ochilib qolishi, ya'ni oddiy tilda aytilganda tishda nervi ochilib qolishi u boshqa kasallik hisoblanadi. Yoki tish yiringlab ketishi mumkin. Unda u boshqa kasallik. Milklar shamollagan bo'lishi mumkin. Unda boshqacha davo qilish kerak-da. Ya'ni hammasiga alohida podxod bo'lishi kerak demoqchiman. Bitta narsa u hammasini davolab qo'ya olmaydi. O'sha chesnokni tiqib qo'ygani u misol uchun o'sha joyda qanaqadir o'zidan ta'sir chiqarib, vaqtinchalik og'riq qoldirgan bo'lishi mumkin. Masalan, nervi ochilib qolsa, chesnok yordam beradimi o'zi? Og'riq qoldirish uchun ozroqqa? Yo'q, og'riq qoldirish uchun yordam bermaydi. Nerv ochilib qolgan paytda u tashqaridan keladigan har qanday ta'sirga og'riq sezaveradi. Issiqqa ham, sovuqqa ham, havoga ham o'sha nimadir bilan borib u chesnok bilan ta'sir ko'rsatasimi og'riq kuchayaveradi. Agar yiringlagan holat bo'ladigan bo'lsa, yiring chiqib turgan holat bo'ladigan bo'lsa, ya'ni ochiq holatda yoki svish bo'ladimi, shunaqa yiring chiqib turgan holatda bo'lsa, unda o'sha tuzli suv yordamida chayish yordam berishi mumkin. Yiringlagan joyida. Yiringlagan holatda u ham tuzli suv yordam berishi mumkin, u ham vaqtinchalik. Baribir mutaxassisga murojaat qilish kerak. Lekin u boshqa, ya'ni milklar shamollagan bo'lsa ham tuzli suv какой-то процент yordam berishi mumkin. Ya'ni vaqtinchalikka u ham. Lekin 100% u yaxshi qilib qo'ymaydi. Kompresslarchi? Issiq kompresslar. Ular qanaqa? Issiq kompresslar haqida mana marhamat aytadi. Issiq kompresslar men o'ylaymanki o'z voshimachilik bilan qo'yib bo'lmaydi. Chunki yiringlash jarayoni, ya'ni infiltrat bo'lsa agar o'sha joyda yana ham jadallashtirib yuboradi-da. Bu noto'g'ri narsa. Endi tuzli suvga kelsak, tuzli suv o'zi fizrastvor bor, natriy xlor, osh tuzi. O'shada tuzli suv. Shunday. Yosh bolalarga masalan burni bitib qolsa, Tomizib yuvamiz. tomizamiz u местный antiseptik vosita sifatida. Milklar shamollashida to'g'ri tuzli suv bilan yoki shunaqa rastvorlar bilan chayqasa bo'ladi, lekin issiq bo'lmaydi. Stomatologiyada jadallashtirib yuboradi. Tushunarli. Bizda lekin shunaqa qildirib ko'rishgan. Va menda aynan marhaba sizga savol, chunki bugun men qabullarda bo'ldim. Har doim sog'liq bilan bog'liq bo'lgan qanaqadir podkastga tayyorgarlik ko'riladigan mavzu bo'lsa, men albatta shu mutaxassislarga borib, bir ularni oldilaridan o'tishga harakat qilaman. Endiki tashqi tomondan ulardan ham bir ko'raylikchi, mutaxassislarga savol berish uchun, vaziyatni bilish uchun. Masalan, men bugun ginekologda ham bo'ldim, umumiy check-up qildirdim. Ya'ni yozgi dam olishda check-up bemalol qildirsangiz bo'ladigan vaziyat. Shuning uchun men ularda shunaqa bugun menda stomatologlar desam, ular aytishdiki, karisda homilaga ta'siri haqida, ular qanaqa ta'sir bo'lishi mumkin homiladorlik paytida va bundan tashqari homiladorlikda o'zi tishlarni davolash mumkinmi? Qachondan boshlab ruxsat beriladi? Qay holatlarda ruxsat beriladi? Mana shunga o'xshagan savollar berib ko'ring bolalar va ayollar stomatologiga, chunki agarda dedilar masalan ba'zi bir analizlarda yomon chiqishiga ham aynan ba'zida biz tishlardagi karislar sabab bo'ladi degan fikr aytganimizda ba'zan buni inkor qilishadi. Yo'q, oddiy kichkinagina karis-ku deydida, ayollarda o'zi masalan qaynasi bilan kelgan qaynalarini o'zi inkor qilishadi. Tishi soppa-sog', tishini tekshirtirmaymiz degan holatlari ham bo'ladi. Shu holatga, shu vaziyatga haqiqiy o'zini mutaxassisi ochiqchasiga javob bersin. Buni ko'rgan masalan qaynonalar va o'sha homiladorlar xulosa qilishsinki,
hattoki tishdagi kichik bir qora nuqta ham uni homilasini rivojlanish jarayonida ham ta'sir o'tkazishi mumkinligini his qilishsin. Buni savol bering, ular shunga to'liq javob berilsin. Buni ko'proq tarqataylik. Homiladorlar ham, o'sha uyda homilador kelini borlar ham e'tiborli bo'ladi keyin kelinlariga degan fikrda aytdilar. To'g'ri aytishibdi. Ginekologlar o'zi qabulimga homilador ayol kelsa, man обязательно ginekologiga telefon qilaman. UZI natijalarini so'rayman. Keyin общий analiz qonlarini so'rayman. Davleniyalari o'sha uchet davomida necha yurishlari, uchetda turmaydimi, anemiya bilan og'rimaydimi, hamma yo'g'ini so'rayman. Chunki homilador ikkita jonga javob beradi. Shunday. Homiladorlik paytida immunitet tabiiyki tushib ketadi, chunki organizm ikki kishi uchun yashaydi. Minerallar, aminokislotalar, vitaminlar yetishmovchiligi bo'lishi mumkin. Bizning sohada o'sha kalsiy, ftor, fosfor yetishmovchiligi bo'lishi mumkin. Oddiy karies yana ham rivojlanib, даже bolani rivojlanish jarayonida, suyaklanish jarayonida onaga ta'sir qilishi mumkin. Bitta narsa, men shuni guvohi bo'lganman. Bitta yosh bolacha, 5 yoshli bolacha kariesi tufayli endokardit bo'lib qolganini men o'zim eksterniy больницада ishlaganimda o'shanda guvoh bo'lgandim. Keyin ilmiy izlanishlar bo'yicha endokardit nimaga bo'ladi? Oddiy karies-ku degan fikrda yana ham o'qiganman. Chunki qon aylanish, limfalar, shularni natijasida o'sha kariesdagi o'sha infeksiya даже o'sha yurakdagi nuqsonlarga olib kelishi mumkin ekanda, ko'ryapsizmi? Shunga bee'tibor bo'lmasligim, особенно homiladorlarga aytamanki, oddiy mana homiladorlik paytida o'zi fibrozni gingivit degan gingivit turi borda, o'sha gingivit rivojlanib ketadi homiladorlik paytida. Oddiy gingivitga keyin parodontitga o'tib ketadi. Parodontit keyin parodontozga o'tib ketadi. Parodontozga o'tib ketgandan keyin уже davolash kech bo'ladi. Homiladorlarga tavsiyam o'z vaqtida stomatologga borish, 3 oylikda hali mumkin emas degan fobiyalarni yo'qotishsin. Ginekologlar bilan hamkorlikda qaysi dori mumkin, qaysi dori mumkin emas, davleniyalari qanaqa anestetik qilsa bo'ladi, yo'q, hammasini hisobga olgan holda qaraymiz. 3 oylik bo'ladimi, 2 oylik bo'ladimi, 4 oylik bo'ladimi, 5 oylik bo'ladimi, o'z vaqtida lecheniya qilish kerak. Homilador bo'lib kelmasligi mumkin. O'sha tishni olib tashlashga oqibatiga olib keladi. Oddiy karies. Ham u homiladorga, bolasiga ham ta'sir qilishi mumkin. Qarang, bitta xonadonda shuncha narsa bo'lyapti. Ham onasiga ta'sir qilishi mumkin. Keyin o'sha bolani ham tishlari onadan o'tadi, immunitetni o'tkazadi-da. Immuniteti xuddi onasidaqa bo'lib qoladi. Shuning uchun vaqtida stomatologga borish kerak. Vaqtida tishlariga uhod qilish kerak, особенно homiladorlar. Homiladorlik paytida o'zi tish og'riqlar rivojlanadi. Chunki bilamizki, organizmda immunitet tushgan sari kasalliklarda avj olishi, ya'ni immun sistemamizni kurashishi susaygan holatda kasalliklar rivojlanib keladi. Endi bitta narsada homilador bolani rivojlantiryapti-ku, o'sha qaynonalarning kelajagi, o'sha avlodi, to'g'rimi? O'sha ayolni familiyasini olib yurmaydi-yu, to'g'rimi? O'sha qaynonani familiyasini, qaynonani oilasini, dinastiyasini olib yuradi, to'g'rimi? Kelajakda o'sha farzandi olim bo'lishi mumkin, buyuk inson bo'lishi mumkin, hokim bo'lishi mumkin. Bu onani qanchalik chiroyli saqlashimizga bog'liq-ku. Men har doim детский patsient ko'rganda pediatr bilan telefonlashaman. Qanaqa dori yozsam bo'ladi, necha kilo bilan bilsam ham men konsilium qilaman. Chunki men amin bo'lgan narsaga mutaxassisim amin bo'lsin deyman. Har doim homilador ko'rganda kasalliklarni so'rayman. Surunkali kasalligi qaysi? Kerak bo'lsa, обменный kartasigacha rasmga tashlab yuboring deyman ginekologiga. Haqiqatdan ham o'pkasi yaxshimi? Qon ivish darajasi yaxshimi? Masalan, tish olinayotganda qon ivishi nima bo'lsa, tezligi, cho'kish tezligi yomon bo'lsa, uni tishda olishda ko'rsatma bo'lmaydi-da. Ko'rsatmalar bor, qarshi ko'rsatmalar bor. Shuning uchun homiladorda обязательно ginekolog bilan maslahatlashgan holda, детский patsientim обязательно pediatr mutaxassis bilan maslahatlashgan holda ishda olib boraman. Ginekologlarni tavsiyasiga har doim amal qilaman, chunki har xil antibiotiklar yozish mumkin emas, bolaga ta'siri bor, onaga ham ta'siri bo'lishi mumkin.
bitta случай bo'lgan, bitta voqea bo'lgan. Homilador ayol tish og'riq bilan kelgan. Ikkita tishi og'riyapti. Uni olish kerak. Ya'ni o'sha aql tishlari. Homilasi o'sha 8 oylik nimasi, ya'ni 8 oylikda bu xavfli oy hisoblanadi. Toq oylari bu xavfli oy hisoblanadi. Ginekolog bilan maslahatlashdim, telefon qildim. UZI qog'ozlarini ko'rsatishdi. Keyin srazu oldirmadim-da, uni общий analiz, ya'ni umumiy qon tahliliga yozib berdim. Umumiy qon tahlilini ko'rgan holatda keyin men protsedurani boshlashga ruxsat berdimda o'sha homiladorga. Keyin so'radim, so'rab surishtirdim. Oldin qanaqa kasal bo'lgansiz, qanaqa nima bo'lgansiz deb so'radim. Keyin aytdiki, opa dedi, siz mani 2 marta 3 marta ovora qilyapsiz. Qaynonam urush beryapti. Bir marta borasan xolos deyapti. Men aldatib chiqdim. Tezda zudlik bilan qilasizmi deydi. Yo'q dedim. Qaynonangizni nomerini menga bering dedim. Berishdi, gaplashdim. Yaxshimisiz, siz ham chiroyli qilib psixologически gaplashdim. Aytdimki, keliningiz shunaqa mani qabulimga keldilar dedim. Nevarangizni siz juda ham yaxshi ko'rar ekansiz dedim. Keliningizni ham juda ham yaxshi ko'rar ekansiz dedim. Sizni rosa maqtashdi dedim. Biz to'liq konsultatsiya qilgan holatda sizlar ovora qilib qo'yapmiz. Chunki dedim, ular dedim ikkita jonga javob berishadi. Shuning uchun dedim, men ginekologlar bilan ham maslahatlashgan holda, o'zi bilan ham maslahatlashgan holda 3 marta ovora qildim dedimda. Keyin qaynonasi bo'ldi, borishadi deb o'zlari hali rozi bo'lishdida. Keyin nima demoqchiman, shifokorlar o'sha oila a'zolari bilan ham psixologически muloqot qilsa, to'g'ri podxod qilinsa demoqchiman. Ular ham haligi ruxsat berishsa kerak, chunki u inson o'zini avlodini, kelajak avlodni ko'tarib yuribdi. Keyin maslahatlar berdim. Shunaqa ko'proq dam olish kerak. Bugun tishlarini oldirdi, sovuq suvga qo'llar urmaslik kerak, bo'lmasam farzandiga yomon bo'ladi, kerak bo'lsa tushib qolish xavfi ham bor. Desam, keyin menga telefon qilyapti-da o'sha patsient. Opa, qaynonamni nima deb sehrladingiz deyapti. Bir kunda o'zgartirib qo'ydingiz-ku deyapti. Ishonasizmi, ko'zidan yosh chiqib, sovg'alar, uyimga sovg'alar tam nima qilyapti-da. Keyin haligi joyda o'zim ham xursand bo'ldim-da. Shu bitta oilani kelishtirib qo'ydim. Oldin vaziyat boshqacha edi-da, dedilarda. Hozir dedi, tuqunimcha dedi, men o'sha homilador patsientim farzandlarini bag'riga olishdi. Hozir ham telefon qilib turadi. Mani oilamni deydi, siz umuman boshqa 180 gradusga o'zgartirib qo'ydingiz-a dedi. Mana endi dedi shifokorga o'zlari olib boryapti dedi. Shunaqa vaziyatda qaynona kelin muammosi bu tugamaydigan muammo. O'rtadagi kelishmovchilikni kelishtirib qo'yish bitta inson sababchi qilib qo'yayotganda Alloh. O'shada nima demoqchiman? O'sha sababni to'g'ri tushuntira olish kerak. Ras o'sha inson o'sha sizga moddiy tomondan kim pul beradi? Men so'rab olaman konsultatsiyada. Sizni kim jo'natadi? So'rab olaman. Keyin sizda muammo nima deyman? O'sha muammoni iloji boricha hal qilishga harakat qilaman. Keyin детский fobiyalarni yo'qotishga psixologически yondashuv qilib hal qilyapmiz hozirgi kunda. Bu ham deylikki, bugungi kundagi aktual savollardan bittasi. Ya'ni menimcha bizni ko'rayotgan tomoshabinlar o'ylayotgandir. Xo'p, bo'pti, fobiyani yo'qotishga biz nima qilaylik? Birinchisi olib borish uchun bolani o'zini ixtiyori bilan shifokor qabuliga olib borish uchun nima qilsak, bolalarda mana shu fobiya yo'qoladi. Chunki masalan, ota-onani o'zi ham sababchi bo'lishi mumkin. Bundan tashqari tashqi omillar ham bor. Bog'chaga borishadi, maktabga borishadi, atrofda ularni qurshab turgan o'rtoqlari ham borda. Siz masalan shifokorga nisbatan yaxshi tushuncha uyg'otishingiz mumkin, lekin atrofida uni dugonalari, o'rtoqchalari u doktor bilan ukol qilib qo'ymanman senga, sen to'polon qilyapsan, sen yuguryapsan, yomon bolalarni doktorga olib boradi deb masalan o'rtoqlar bir bilan muloqot qilgan paytida u bolangizni xohlaysizmi, xohlamaysizmi, baribir siz bilmagan fobiya paydo bo'lishi mumkin-da. Shaxsan o'zim tajribamda birinchi katta farzandim 9 ga kirdi. Birinchi olib bormoqchi bo'lgan paytimda ozroq qo'rqqan. Atrofdagilarda nima deydi, atrofdagilarda aytgan gaplari hisobiga. Chunki lekin men doim shifokorga birga olib yurganligim, adekvatni, ya'niki odatiy holatda yondoshganligimiz hisobiga unda uncha qo'rquv bo'lmaydi deb o'ylagan edim. Lekin tishi bolaligidan doim bezovta qilganligiga, og'riq bo'lganligi hisobiga men shifokorga olib borgan paytimda u deylikki birinchi reaksiyasi yomon bo'lgan.
va o'sha bolalar shifokorini yondashuvi bilan biz uni yengganmiz. Men o'ylayman, ba'zida shifoxonani tashqarisi bir qiziqarliroq ham bezatilishi kerakmikan? Chunki o'zimizni viloyat bolalar stomatologiya markaziga olib boradigan bo'lsangiz, eshik tagida har xil o'yinchoqlar, anaqa haykallar turadi. Qo'rqib borgan, yig'lab eslayman men birinchi olib borganimda, "Yo'q, doktorga bormayman, hozir tishimni olib tashlashadi, u qonaydi, yomon og'riydi, hech narsa yeyolmayman" degan qo'rquv bilan borgan. Keyin pastida o'yinlar bor ekan, o'ynashga to'g'ri kelgan. Ancha vaqtingiz ketadi bola bilan shifokorga borishga. O'ynatganmiz, o'ynaganmiz, keyin shifokorga kirganmiz. Shifokor yondashuvi ham boshqacharoq bo'lganligi hisobiga bu fobiyani yengib o'tganmiz. Hozir shifokorga boramiz deyilsa, boradi. Va hozir menda agar videolar saqlangan bo'lsa, siz ko'rsaman, kim bo'lishni xohlaysan? Men stomatolog bo'lishni xohlayman deganda o'shandan keyin. Menda rosa xursand bo'lganman. Birinchidan haligi bolani shifokorga nisbatan bo'lgan munosabatim o'zgarganidan, ikkinchidan o'z sog'lig'iga e'tibor berish boshlagan edi. Lekin hamma ota-ona ham unaqa qila olmaydi. Ba'zi kimdir vaqti bo'ladi, kimdir vaqti bo'lmaydi. Balki so'kib olib kirib ketar, balki o'yinchoqlar umuman ko'zga ko'rinmas. Hozir men aytayotganimda balki tomoshabinlar shu markazda rosa o'yinchoqlar, haykallar bormi deb o'ylayotgan bo'lishi mumkin, eslolmayotgan ham bo'lishi mumkin, lekin bor rostdan ham shunaqa narsalar. Sizlar tavsiyalaring nima? Kattalarda ham bu muammo. Men masalan turmush o'rtog'imni stomatologga olib borish eng katta muammoyim. Hozirgacha ham olib bora olmayman. O'zi mendan yashirinib bormasalar bilmadim-u, lekin shifokor eng katta nimalari. Nima deydi? Eng katta fobiyalar, eng katta qo'rquvlari. Bemalol osmondan sakraydi, bemalol xohlagan ishni qiladi, lekin haligacha stomatologga yuring desangiz bormaydilar, katta bo'lsalar ham. O'sha hozir xo'jayiningiz aytdingiz-ku, katta odamlarda fobiyani bo'lishi bu yoshlikdagi detskiy travmalar bular. Ya'ni bular hozir olaylik, misol uchun 30 yoshli insonni bu olaylik. 30 yil oldinga qaytadigan, orqaga qaytadigan bo'lsak, 30 yil oldin bunaqa keng imkoniyatlar bo'lmagan. Katta 11larda eslayman-da bolaligimda. Bunaqa hali og'riqsizlantirishi turlari ko'p bo'lmagan. Ya'ni hozirgi kunda juda ham ko'p bu narsa. Va o'sha vaqtdagi detskiy stomatologlar bolalarga ba'zan og'riqsizlantirishsiz munosabatda bo'lishgan. Shuni hisobiga travma bo'lgan bolada. U travma katta bo'lganda ham turadi o'shanday. U siz aytgandek osmondan sakrasin, boshqa qilsin, bu yoqlarga qilib tashlasin, lekin stomatolog deganda to'xtaydi sirazi. Chunki o'sha yoshligidagi travma esiga keladi-da. Poliklinikaga borsak, eng baland baqiriq ovoz stomatolog xonasidan kelardi-da. Aniq eslayman, "Hey, yordamga kelinglar" deb tashqaridan odam chaqirishganini ham eslayman-da. Men ukamda tish og'rig'i bo'yicha muammolar juda ham ko'p bo'lgan bolaligida. Dadam birga borardilar, ayam bilan. Dadam o'zi kirib yordam berardi. Qo'l oyog'idan ushlab turishardi-da. Meni esimda hali qo'rqinchli instrumentlar qolganda. Shuning uchun yo'q, tishim kasallik bo'lmasligi kerak degan narsa bilan katta bo'lganman, qarash bilan. Men tengqur bo'lgan ko'pchilik yoshlarda masalan, men hozir 32 yosh bo'lsam, o'sha 30-35 yosh oralig'idagi avlod vakillarini ko'pini oshqozon, ichak kasalliklarida juda ham ko'p muammo bor. Desangiz, ko'pini og'iz bo'shlig'idan boshlanadi-ku. Ko'pini tishlarida muammosi bor. Yaxshi chaynalmagan ovqat oshqozonga kirgandan keyin qanaqa hazm bo'ladi? Shuni tushuntirish atrofdagilarga men uchun ham juda ham qiyin masala. Ya'ni eng birinchi ilk boshlanmasi tishingizdan boshlang. Hey, oshqozon og'rig'ida muammosini sababi ildizi tish, og'iz bo'shlig'i, u yaxshi chaynamayapti desam gapimga kirishmaydi-da. Shu menga alam qilib ketadi. Nafaqat turmush o'rtog'im, atrofdagilar. Bu to'g'ri aytdingiz, o'sha kirish qismidan, ya'ni darvozadan boshlanadi-da hamma narsa. Agar kirish qismida o'sha tishlari sog' bo'lsa, mustahkam bo'lsa, yaxshi ovqatni chaynasa, tishsizlik bo'lmasa, qisman yoki butunlay tishsizlik bo'lmagan holatda tishlarni yaxshi chaynagandan keyin o'z navbatida oshqozonga ham yengillik bo'ladi, hazm qilishga. Va og'iz bo'shlig'idagi infeksiyalar, ya'ni o'sha bakteriyalar, viruslar, streptokok, stafilokoklar bular ichkaridagi organlarga ham ta'sirini ko'rsatadi o'z navbatida. O'sha hozirgi gapimiz chala qolib ketdi. Mana bu o'sha yosh kattalar to'g'risida gaplashdik-ku. Yosh kattalardagi
muammolar, ya'ni o'zimni tanishlarimda ham borda shu narsa. O'sha yoshlikdagi travmani miyasida qolgan, keladi, aytadi, qo'rqadi, realniy qo'rqadi. "Uka" deydi, "iltimos" deydi, "nima qilsangiz qiling, faqat og'riqsiz bo'lsin" deydi. Qo'rqadi. Erkak kishi lekin qo'rqadi. Buni nima qilish kerak? Buni to'g'ri gaplashib, hozir doktorimiz aytganlaridek, psixologik jihatdan to'g'ri gaplashish kerak. Endi yosh bolalarda boshqacharoq podxod bo'ladi. Ularga podarkalar berib, sovg'alar berib, Aldanadi. aldanadi ular. Ya'ni yaxshi gapirib, yaxshi yondashiladida bola keyin rozi bo'ladi. U o'zidan o'zi og'zini ochib bermaydi sizga. Yaxshi o'yinchoqlar ko'rsatib yoki o'sha siz aytganingizdek har xil igrushkalar yoki hayvonlarni, bir nimalarni maketlarini qo'yib, bolani e'tiborini Xonani tortish o'zi kerak. bilan. Xonani o'zi bilan. Lekin kattalarda unaqa qilib bo'lmaydi. Kattalarni aldash iloji yo'q. Ular hamma narsani bilib turadi nimaligini. Ularga faqat to'g'ri tushuntirish orqali. Aka yoki opa, og'riq bo'lmaydi. Mana bizda shunaqa imенно bizni klinikamizda hozirgi kunda o'sha Dentero klinikasida kattalarga ham, bolalarga ham o'zini mutaxassislari bor. Ya'ni og'riqsiz ravishda o'sha har qanaqa muolajalar, qanaqa o'sha stomatologiyaga oid muolajalarni og'riqsiz ravishda o'tkazyapmiz. Mana aynan bolalar stomatologimiz ham hozir o'zlari aytib beradi, qanaqa ravishda bolalarda og'riqsiz, ular qanday o'zi o'tirib ko'nib rozi bo'lganini bilmay qoladi bolalar. Marhabo, o'zlari hozir tushuntirib o'tadi. Shu usulda yondashsak to'g'ri bo'ladi, meni fikrim. Sizni tajribangizda masalan kelgan juda katta dentofobiyasi bor yoshi katta odam kelgan deylik-da. Siz unga psixologik tushuntirdingiz, uni tayyorladingiz, og'riqsiz protsessligini aytdingiz. Lekin o'shanda ham ko'nmasdan ketib o'rganlari bo'lganmi? Kuzatilgan tajribangizda? Bo'lgan. Shunaqa bitta aka kelganlar, o'zimni tanishim u aka. Ismini aytmayman chunki ko'rib turgan bo'lishi mumkin. Ayollari bilan kelgan, keni bilan birga kelganlar. Ayollari siz aytmoqchi majburlab kelganlar. Akani aka oyoq tirab turib olganlar. "Yo'q, bormayman." Bir balo qilib olib kelishgan og'riq bilan. So'rayaptilar mendan, "Nima qilasiz?" Shunaqa protseduramiz bor. Men og'riqsizlantiraman. Og'riqsizlantiradigan ignamiz kichkina, mana juda ham ingichka, bilinmaydi. Hammasini boshidan oxirigacha qiladigan muolajalarni aytdim. Ishlatadigan instrumentlarimgacha ko'rsatdim. Aka aytdilarki, "Bo'ldi uka, hozir shuna tashqariga 1 minutga chiqib keldik" dedi. "Ozgina sovib olib kiraman" dedi. "Xo'p" dedim. Aka tashqariga chiqdilar, mashinaga o'tirib ketib shu bilan. Qaytib kelmadilar. Oradan ancha vaqt o'tgandan ko'chada ko'rishib oldik. Keyin "Aka nima bo'ldi? O'sha kuni ketib desam, "To'g'risi uka" dedi, "Siz aytdingiz" dedi. "Baribir qo'rqdim menda. Qo'rquvni yengib o'tolman" dedi. Shunaqa. Endi yosh bolalar bo'yicha hozir doktorimiz o'zlari tushuntiradilar. Men o'sha вообще fobiyasi bor bolachalarga birinchi xalatimni yechaman. Xalatdan qo'rqishadi, ha. O'sha xalat eshitaydan уже boshlayman. Xalatni yechib, har xil igrushkalar olib yoki har xil narsalar olib, zerkalani ham o'nchoqli zerkala bor. Shpritsda ham o'nchoqligi bor. Zerkalani o'ziga beraman. Keyin "Men tekshirib qo'y, men tekshirgan ichimda tishim og'riyapti" deyman. Keyin o'tkazaman, multik qo'yaman. "Ochaymi og'zimni" deyman. "Qani buni ko'radi-da" deb o'ynayman birinchi o'yin tarzda. Uni sekin kresloga olib kirib, "Keling, taxtingizga o'tiring. Qarang, Xudoyorxon taxti bu. O'tiramiz" deb. Pustir bor, pistolet. Bu pistolet qarang, suv sepadi. Qo'lingizga birinchi qo'rqadi ushagan. O'shan deyman, o'ziga beraman. Instrumentlar hamma narsani o'ziga berib, agar yaxshi bola bo'lsangiz, sizga prizlar bor deb podarklar qo'yib qo'yaman. O'g'il bola bo'lsa o'g'il bolacha, qiz bola bo'lsa qiz bolacha. Shular qo'yib qo'yib, aldatib, o'shanda ham ko'nmaydigan bolachalar bor. Umuman, "Keling, ushlab turaman, nasini ushlab turaman, ko'ring" deydi ota-onasi. "Yo'q" deyman. "Nasini ushlamayman" deyman. "Fobiya qilib men ko'rmayman" deyman. "Baqirtirib ko'rmayman" deyman. Keyin bola ishonchi menga ortadi. Haligi joyda ayasini so'kadi. Demak, og'ritmas ekan deb o'ylaydi-da. "Yo'q, men bolani tegmayman" deyman. "Malika yoki prinsni tegmayman" deyman. "Bu prins batta" deyman. "Feya palichkani qarang" deb beraman. Shunaqa qilib bola bilan muloqotni ishonchda o'rnatish kerak. Mabodo ishonch o'rnatilmasa, shunaqa bolalar borki, o'ta qo'rqadi.
o'tayam qo'rqadi. Keyin o'tiraman, birinchi gaplashaman. Bitta patsientim bo'lgan, birga o'ynagan o'yingohga olib ketganman. Patsientimni olib ketib, uni ko'ndirib, birga chiqishib, do'stona muloqot qilib, ertasi kuni kelgan, bari qo'rqyapti. "Ke" dedim, "mani qilib ko'r" dedim. Man yotdim, kresloga o'tqizdim. Keyin suvlarda, nimalarda qildi. "Endi sani qilaman." "Mani qilding-ku" dedim. "Endi sani qilaman" dedim. Shunaqa qilib, shu patsient bilan 3 kunda muloqot o'rnatdim. Nima demoqchiman? Даже telefonda muloqot o'rnatgan patsientim bor. 10 yoshli patsientim. Shunaqa dentofobiyasi bor ekan. Ayasi aytyapti, "Umuman chiqmayapti" deyapti. "Telefonni bering" dedim. "Qalayapsiz?" dedim. "Yaxshi." "Man Sadiani ayasimi, sinfdoshingiz ayasi?" Improvizatsiya. Bilmadim unaqa sinfdosh bormi, yo'qmi bilmayman. "Серьезно?" "Rostdan-a" deyapti. "Siz" dedim, "dzyudo bo'yicha chempion ekansiz-ku" dedim. "Mana bitta medallaringizni ko'ray, olib chiqing klinikaga" dedim. Haqiqatdan ham shunaqa sport bilan shug'ullanar ekan. Haqiqatdan ham medali bor ekan. Keyin olib chiqdi. Keyin "Yuring" dedim. "Siz kim bo'lmoqchisiz?" dedim. "Prokuror" dedi. "Siz vatanimiz himoyachisi ekansiz. Hozir ana xonada" dedim, "sinfdoshingiz turibdi" dedim. "Uyat bo'ladi" dedim. "Hozir sizdan keyin haligi ko'ngli sovib ketadi" dedim. Haqiqatdan ham shunaqa sinfdoshi bor ekan. Haqiqatdan ham u shunaqa sport turiga borar ekan. Keyin qo'qyapti. "Keling sizga" dedim, "men instrumentlar beraman. Siz o'zingiz ushlab ko'rasiz. Sizga yarashmaydi prokuror odamga" dedim. Bunaqa qo'rqish yarashmaydi" dedim. Narsalardan qo'rqish yarashmaydi. "Man sizni Jaloliddin Manguberdi deb tasavvur qilyapman" dedim. "Man sizni Amir Temurov deb tasavvur qilyapman" dedim. Deb haligi bilan muloqot qildim. 1 oy shug'ullandik shu patsientimiz bilan. Qo'rquvi bilan. Qo'rquv. Telefondan chaqirib oldim. Даже uyda turib chiqmayman deyayotgan patsientda man shunga erishdim-da. Man maqsad qilib qo'ydimmi, qaysi yo'l bilan bo'lsa ham erishish kerak. Kerak. Rahmat katta javoblar uchun. Ikkalalaringga ham yana bir savol. Turli yosh guruhlari bilan ishlaysizlar, lekin bitta umumiy muammoga duch kelasizlar. Bu deylikki profilaktika madaniyati. Yetishmasligi. Nazarlaringda O'zbekistonda umuman shakllanmaganmi yo sekin-asta shakllanib boryaptimi bu narsa? Va bundan tashqari qo'shimchasiga butun tomoshabinlar hozir ayniqsa o'rta va yuqori yoshdagi, katta yoshdagi vakillar kuzatayotgan bo'lsa, o'ylashayotgandir. Sterilizatsiya masalasi qanaqa bo'lyapti hozir stomatologiyada deb o'ylayotganlar ham bor. Chunki eng katta fobiyalardan bittasi va farzandlari va kelinlarini stomatologga yubormasliklaridan ham katta bir sabablardan bittasi ularda o'sha steril bo'lmagan degan yoki bo'lmasam turli kasalliklar ilgari yuqqan, tish orqali, tish instrumentlari orqali yuqqan degan qarashlar o'rnashib qolgan katta yosh vakillari ham kuzatayotgan bo'lishi mumkin. Birinchi profilaktika madaniyati qanchalik rivojlanyapti, yo'q, buni sizlar bilasizlar. Shu haqida ozgina ma'lumot bersanglar-da, tajribalaringdan kelib chiqqan holatda. Ikkinchisi, albatta sterilizatsiya masalasi bugungi kunda qanchalik bo'lyapti? Klinikalarda yoki hududlarda o'zlaring kuzatgan qay usulda amalga oshirasizlar bugun? Qondan qonga yuqayotgan kasalliklar bugungi kunda sizlarda instrumentlaringda yo'qmi? Tushunarli. Xo'p, sizni savolingizdan birinchi bo'lib profilaktika to'g'risida gapiramiz. Xo'p, profilaktika oxirgi 10 yilga nisbatan hozir ancha o'sgan. Bu yoshlarda ham, yosh kattalarda ham kuzatishimiz mumkin. Bu o'sib borayotgan jarayon sifatida qarasak, baholasak to'g'riroq bo'ladi. Ya'ni oldingiga nisbatan hozir odamlarda baribir ertaroq harakatlanish bor. Hammasida ham emas, lekin tibbiy madaniyatimiz yildan yilga o'sib boryapti. Bunda ijtimoiy tarmoqda, internetda va sizlarga o'xshagan aktiv internetda podkast yurg'izadigan insonlarni hissalari bor deb o'ylayman men. Chunki odamlar o'sha borgan sari erta murojaat qilsam kasallik kamroq bo'lar ekan. Ne только stomatologiyada, вообще-то meditsinani o'zida erta murojaat qilish bu kasallikni 50% davolash hisoblanadi. Oldini olish hisoblanadi. Ba'zi bizda-ku nima deydi? U darajada yomon asorat bermasligi mumkin kasallik, lekin ba'zi yo'nalishlar bor, ularda erta oldini olmasangiz, erta profilaktika qilmasangiz yomon asoratlarga olib keladi. Endi sterilizatsiya masalasiga keladigan bo'lsak, bu bitta siz emas, ko'pchilikni qiziqtiradigan savol. Ko'cha-ko'yda tanishlar, oshna og'aynilar hammasi shu savolni beradi.
Sterilizatsiya masalasi hozirgi davrda judayam global desam global ham emas, lekin kerakli anaqa nima deydi vapros. Ya'ni bizni ya'ni o'zimiz endi klinikadan qiyos qilib ayta qolay, boshqa klinikalarni bilmayman. Ya'ni o'zimizni Dentaro klinikamizda hozirgi kunda o'sha eng oxirgi zamonaviy rusumdagi sterilizatsiya apparatimizni olib kelganmiz, o'rnatganmiz. O'sha xalq tilida aytiladigan SES degan tashkilotimiz bor. Sanitariya epidemiologiya tashkiloti deyiladi. O'sha SESni hamma talablarga javob beradigan oxirgi rusumdagi sterilizatorimiz bor. Avtoklav deyiladi. Bu hozirgi kunda oldin shunaqa ko'p stomatologiyadan kasalliklar yuqtirilgan, to'g'ri qon orqali yoki bo'lmasa o'sha havo tomchi yo'li orqali yuqqan bo'lishi mumkin oldingi davrda, lekin hozirgi paytda o'ylaymanki ko'plab o'sha xususiy klinikalar, частный klinikalarda bor bu narsa. Faqat bizda emas, boshqa klinikalarda ham bor deb hisoblayman. Ya'niki bundan qo'rqishmasa ham bo'laveradi. Kerak emas. Qo'rqish keragi yo'q bu narsadan. Hozir kamroq deyarli kasalliklar yuqmayapti, ya'niki tish instrumentlari orqali insonlarga. Shunaqa demoqchiman. Ya'ni o'sha sizga ishlatayotgan instrumentini vrach ham o'ylaydi. Bu sterilniy narsa ishlatyapmanmi bu bemorga? Mana misol uchun siz kirib keldingiz, o'tiribsiz, lekin u vrach ham o'qigan vrach, oliy ma'lumotli, hamma narsadan xabari bor uni. Sterilniy narsa nima oqibatga olib keladi, nosteril narsa qanaqa oqibatga olib keladi, uni biladi. Sizga ishlatishdan oldin o'ylaydi u. Chaqiradi hamshirani, menga sterilniy narsa instrument olib kirgin deb. Sterilniy instrument bilan ishlaydi. Men bilgan, men tanigan vrachlarning juda ko'pi shunaqa holatda ishlaydi. Ya'ni u o'zi ongli ravishda kimgadir steril bo'lmagan instrument ishlatmaydi. Buni qanaqa javobgarlikka olib keladi? Bu bizda O'zbekiston qonunchiligida qanaqa javobgarliklar bor? O'sha kasallik yuqtirib qo'ygan vrachga. Bu narsalardan xabardor. Juda ko'p vrachlarimiz xabardor va shunga qarab hozir zamonaviy sterilizatsiya asbob uskunalari, o'sha sterilizatorlar, avtoklavlar chiqqan. Bundan bemorlar qo'rqmasa ham bo'laveradi. Tushunarli. Demak, bemalol murojaat qilishlari mumkin. Dentofobiyasi borlar mana shu jihatdan qo'rqayotgan bo'lsangiz, agar kasallik yuqib qoladi deb hali ham tishingizga issiq kompress, chesnok qilib o'tirgan bo'lsangiz, demak bemalol borib murojaat qiling. Kasalliklar deyarli hozir o'tmayapti. Bemorlardan men o'sha bizni ko'rib turgan tomoshabinlarimizdan bitta narsani so'ragan bo'lardim. Stomatolog huzuriga borganda, o'tirganda e'tibor berishlarini. Ya'ni одноразовый перчатка ishlatyaptimi? Oldida yangi perchatka ochib qo'liga taqyaptimi? Va o'sha kraft paketlangan, ya'ni sterilizatsiyadan chiqqan vakuumli kraft paket bo'ladi. O'sha kraft paketni ochib, ko'zini oldida ochib ishlatyaptimi? Shu narsaga e'tibor berishsin. Одноразовый tashlab yuboriladigan instrumentlar bor-da, misol uchun bir martalik ishlatiladigan instrumentlarni o'sha kerakli upakovkadan ochib ishlatyaptimi? Shunga e'tibor berishsa bo'ldi. Agar haqiqatan ko'zini oldida yangi yoki bo'lmasa sterilniy kraft paketdagi instrument olib ishlatib, avtoklavdan chiqqan instrument ishlatayotgan bo'lsa, qo'rqmasa ham bo'laveradi. Hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Rahmat kattakon. Menimcha bu savolga yetarlicha javob berildi. Marhabo, menda yana bir savol bor sizga. Bu savol aynan ilk davrdagi sut tishlarini paydo bo'lishi va qanday rivojlanishi haqidagi savol bo'ladi. Yaqindagina o'sha umumiy bakalavr o'qigan guruhdoshlarim bilan guruhda muzokaralarga duch keldim. Qizlar muhokama qilishyapti. Kichik farzandlari bor, 8-9 oylik. Haligacha ilk sut tishlari chiqmaganligi haqida, turli xildagi kalsiylar berishayotgani, undan tashqari yana o'zlari ham kalsiy ichishayotgani, yana qanaqadir vitaminlar haqida guruhda yozishgan. Men bir-birlariga maslahatlarni o'qiyman albatta, e'tibor bilan, lekin qo'shimchasiga men albatta mutaxassis bilan maslahatlashishga harakat qilib ko'raman. Shuning uchun sizga savolim, bolalardagi deylikki tishlar, sut tishlarini chiqishi o'zi odatda qaysi oydan qaysi oygacha chiqadi? Normasi qanaqa? Va sut tishlari ilk davrlarda nechta bo'lishi va
butunlik necha yoshgacha hamma sut tishlari chiqib bo'lishi kerak. Shu haqida bizga umumiy ma'lumot bersangiz, menimcha ko'rayotgan tomoshabinlarga, ayniqsa yosh onalarga foydali bo'ladi. Ular har doim nimaga bolam tish chiqmayapti deb xavotirlanib, har xil dorilarga, qo'shimcha bir vitaminlarga pulni sarflamagan bo'lishar edi. To'g'ri, savolingiz juda o'rinli. Yosh onalarga maslahatim, o'zi 4 oydan 6 oylik, 10 oylikgacha o'sha ilk tishlari chiqish davri hisoblanadi. 10 oylikgacha agar chiqsa bu norma. Keyin o'zboshimchalik bilan kalsiy berish bu juda xato. Kalsiyni qonda analiz topshirib, qondagi kalsiy miqdorini bilish kerak. Shuning uchun mutaxassisga murojaat qilishsa, mutaxassis o'zi tushuntiradi. O'zi sut tishlari 20 ta bo'ladi. 3 yoshgacha, kimdadir 2 yoshda chiqib to'liq shakllanib bo'ladi, kimdadir 3 yoshgacha ham o'sha shakllanish davom etadi. Ilk tishlari o'sha yuqori va pastki tishlari chiqishda boshlaydi. Kimdadir 4 oylikda уже chiqishga harakat bo'ladi. Kimdadir 6 oylik, kimdadir 8 oylik, kimdadir 10 oylikdan boshlab chiqishni boshlaydi. Bu xavfli jarayon emas, bu fiziologiskiy protsess hisoblanadi, odatiy hol hisoblanadi. Keyin kalsiy berayotganimizda kalsiyni o'sha расщепление, ya'ni so'rilish davri bo'ladi-da. So'rilish davrida qaysidir element bilan birgalikda bersa, buni o'sha mutaxassis biladi-da. Masalan, ichakka so'rdirib beradigan o'sha vitamin C'larimiz bor. Qaysi paytda kalsiy berish kerak o'zini dozalari bor. Keyin bolani kilosiga qarab turib, bolani oyiga qarab turib, chiqqan analiziga qarab turib dozalash kerak kalsiyni. Lekin o'z-o'zicha Yo'q. ona Tavsiya mani sutimdan qilmayman. boradi deb o'zi Yo'q. kalsiy ichishi yoki turli xil Yo'q. minerallar qabul qilishi Tavsiya qilmayman. tavsiya qilinmaydi. Kimdadir masalan xalq tilida aytib o'tamiz, liqildoq bo'ladi. Liqildoqlari kimdadir erta bitib qolishi yoki kech bitishi. Masalan, pediatr bilan men har doim maslahatlashaman-da. Pediatrga aytaman, kalsiysi shunaqa ekan, oyi shunaqa ekan. Mana shu dozada bersam bo'ladimi? Sizni o'sha nevropat kerak bo'lsa, nevropatolog bilan maslahatlashaman. Sizga lecheniyangizga ta'sir qilmaydimi? deb so'rab keyin beraman. 10 oylikgacha chiqsa bu norma hisoblanadi. Qo'rqmanglar ota-onalar. Keyin chiqayotgan paytda unga yordam berish kerak. Ya'ni massajniy harakatlar bilan ona tishlarni massaj qilish kerak. Milklari og'risa, antiseptik surkab qo'yamiz. O'sha lidokaini ko'p bo'ladi o'sha antiseptikni ichida. Ha, maxsus qanaqadir mazlar, bo'ladi. gellar surkashadi. Ichida lidokaini ko'p bo'ladi. Uni me'yorida surkash kerak. Uni shuning uchun detskiy stomatologga borgan holda me'yorini bilib, qaysi holatlarda surkash kerak-yu, qaysi holatlarda surkash kerak emas. Masalan, Colgate oldin biz paytimizda Colgate'lar yozib berilardi. Hozir undan ham rivojlangan gellar chiqdi. O'sha gellarni oz miqdorda surkash kerak. Uni ko'pi peredozировкасы ham bolani davleniyasini tushirib qo'yishiga sabab bo'ladi. Shuni bilish kerak. Keyin o'zboshimchalik bilan kalsiy bermaslik kerak. Keyin sut tishlarini chiqish jarayonida biz bolaga yordam berishimiz kerak. Taxtali o'yinchoqlar berishimiz kerak. Qattiqroq unga yordam beradi-da massaj holatida. Massaj qilinsa tezroq milkni yorib chiqishiga sabab bo'ladi. Keyin hali bolalarda ichi ketdi, isitma, bo'ladi demaslik kerak. Balkim unda yallig'lanish jarayoni, balkim o'pkalarida, balkim bronxlarida, balkim nafas yo'llarida shamollash bo'lishi mumkin. Tishiga to'nkamasligimiz kerak. Tushunarli, tushunarli. Haliginda yana bir fikr bilan boshlagan edingiz. Sut tishlari haqida. Menda o'shanda savol tug'ilgandi. Hozir esimdan chiqdi. Ya'ni eslasam hozir bu haqida yana savol berib ketaman. Umumiy tishlar haqida gapirgan paytingizda edi. Mayli, keyingi savolga o'ta qoling. Eslasam albatta aytaman, chunki yosh onalar uchun juda ham qiziqarli mavzu. Shaxsan o'zim farzandim ham tishi 9 oylikdan keyin ko'ringanda, bungacha rosa xavotir olganman o'zim ham. Birinchi farzandimda 6 oylikgacha tishi chiqib bo'lgan edi. Ikkinchi farzandimda o'zi yaxshi emadi, yaxshi ovqat yeydi, baquvvat, lekin tishi yo'q-da. Kimdadir murtagi kech. Ha, mendagi savol. Mana bizda ko'pchilik onalar bugungi kunda yumshoq o'yinchoqlar berishga harakat qiladi-da. Bolamga qattiqroq tegadi deydi va ko'p narsalardan, qattiq narsalardan tishimizni saqlashimizni ham aytishadi. Lekin siz aytdingizki, ilgarigi davrlarda qattiq narsalar berilgan, ya'niki tishni mustahkamligini u narsalar saqlab bergan. Nima uchun shunaqa hozir farqlanyapti demoqchiman. Qarang, yumshoq nonlar yesa,
jag'ni, ya'ni suyak yuqori va pastki jag' rivojlanishida, ayniqsa bolalar o'smirlik paytida, tishlar almashinuv paytida rivojlanadi-da. Masalan, qattiq nonlar yoki sabzi yoki olmalar ularga tishni tezroq chiqishi, o'z vaqtida chiqishi, fiziologik tarzda o'sha tishda tushib, doimiy tishga almashishga yordam beradida. Buyam ataylab massaj qilmaydi-ku ota-onalar. Man nimani nazarda tutdim, masalan, endi chiqayotgan sut tishlarda taxtali o'yinchoqlar qirrali bo'lmasligi, taxtali o'yinchoqlar dezinfeksiya qilingan bo'lishi, taxtali o'yinchoqlar silliq bo'lishi, og'iz bo'shlig'ini travma holatiga olib kelmaslik kerak. Yoki bo'lmasam onalar o'zi massajniy palchiklar bo'ladi, spesialniy aptekada sotadi. O'sha chiqayotgan paytda o'shalar bilan yordam berishdi. Keyin o'sha yangi chiqqan sut tishlar bo'ladi-yu. Yangi chiqqan sut tishlar hozirda butilishni karies rivojlanib kelyapti. Bu onadan bolaga o'tyapti-da sut orqali. Sutda o'sha laktoza borda, og'iz bo'shlig'ida reaksiyaga kirib, butilishni kariesni oldini o'sha keltirib chiqaryapti-da. Keltirib chiqaryapti. Keyin yosh bolachalarda detskiy lechение juda ham qiyin, chunki ular og'izni ochib turmaydi. 2 yoshgacha bo'lgan bolalarda. Keyin bularni nima qilishyapti? Bularni podsedatsiya davolayapti. Shu holatlarga olib kelmaslik maqsadida bolalarni ilk tishi chiqishi bilan уже tozalash kerak. Man yana aytmoqchi bo'lgan narsam, ya'ni tishlar chiqib bo'ldi, masalan deylik 5-10 yoshli bolalarga biz haqiqatda sabzi archib yoki bo'lmasam alohida nima qilib bermayapmiz. Hozir olmalarda ham archilgan po'stloqlari to'g'ralgan holatda kesib qo'yamiz, o'shalarni ishlar. Biz bolaligimizda misini tishlab qattiq qilib yeganmiz. Hozirgi bolalarga nima qilsam, men bersam kesib ye, naqa tishim mayatiga kirib qoladi, og'riydi deb bahona qiladigan bolachalar ham borda. Men o'shanga aytmoqchiman. Demak, bizni o'zimizni tishimiz bilan tishlab yeganimiz foydaliroq bo'lgan ekanda, kesib qo'yilgan tayyor qulay narsani yeyishdan ko'ra demoqchiman. Shunaqa bo'lgan. Bu yerda hozir doktorimizning gaplariga qo'shimcha qilmoqchiman. Qarang, o'sha bolalik doimiy tishlari chiqqan paytda yoki bo'lmasa siz aytganingizdek o'sha yoshlik paytda mevalarni tishlab yeganimiz deb keltirib o'tdingiz-ku, bu narsa bevosita yuqori jag' va pastki jag'dagi tishlarga bosim beradida va bosimni hisobiga u yerda qon aylanish yaxshi bo'ladi. Tishlar ya'ni oziqlanishi yaxshi bo'ladi, mustahkam bo'ladi. Jag'da tishlarga qanchalik biz yengillik berganimiz sari yo'q, o'rganib qolish ham bo'lmaydi. Shuncha ularda yuklama kamayadi-da, bosim kamayadi. Biz agar yoshlikdan shu narsani o'rgatib yo'lga qo'yib borsak, u bola balog'atga yetgan paytda, o'sha 18-20 yoshga yetgan paytda tishlari ancha yumshoq ovqatlangan bolaga nisbatan qattiqroq ovqatlangan bolani jag'larida ham mustahkamlik bo'ladi, ham tishlari ham ancha rivojlangan bo'ladi. Tushunarli. Demak, bolalardagi tish mustahkamligini saqlash uchun biz aynan men o'zimizni bolaligimizda qilib ko'rgan mevalarni yegizdirib majburlasak ham bo'lar ekanda. Endi o'sha to'g'ri yo'l bo'lgan. To'g'riroq ekan o'sha. Tushunarli. Davlat va xususiy stomatologiya xizmatlari o'rtasidagi farq qanaqa deb o'ylaysizlar? Masalan, faqatgina xususiydan boshlaganmisiz? Davlat stomatologiya markazlarida ham ishlab ko'rganmisizlar? Sifati, narxi, mas'uliyat nuqtai nazaridan qanday farqlar bor? Agar tanlov qilish kerak bo'lganda, qanaqa tanlov qilinishi kerak? Zo'r savol. Aktualni вопрос bo'ldi-da bu. Davlat stomatologiyalarida ishlaganman, ishlab ko'rganman. Xususiy stomatologiyada ham ishlab ko'rdim. Menimcha, bu yerda farqi katta. Unisini yaxshi, bunisini yomon demoqchi emasman. Chunki davlat muassasalarida ishlayotgan yaxshi stomatologlarimiz, yaxshi mutaxassislarimiz ham bor. Va bu baxtga qarshi xususiy частный stomatologiyalarda ham yaxshi emas vrachlarimiz ham bor. Ya'ni guruch kurmaysiz bo'lmaydi demoqchiman. Ikkalasida ham plus minusi bor o'ziga yarasha. Endi birinchi o'rinda odam o'sha bormoqchi bo'lgan bemor inson o'ziga bog'liq. Ya'ni o'zi nima xohlayapti? Komfort xohlayaptimi yoki byudjetniroq variant xohlayaptimi? Komfort xohlayotgan bo'lsa, marhamat, xususiy частный stomatologiyaga borishi mumkin. Lekin agar byudjetniroq variant kerak bo'ladigan bo'lsa, unda davlat stomatologiyalarida ham yaxshi mutaxassislarimiz bor, zo'r qo'li gul
bizdan bizga ustoz bo'lib ishlagan vrachlarimiz bor. Ular endi balki yoshlari katta bo'lgani uchunmi yoki bo'lmasa boshqa sabab bo'lgani uchunmi xususiy sektorga qiziqmaganlari bor. Lekin davlat muassasasida ham yaxshi tibbiy sifatli Xizmat ko'rsatish. tibbiy xizmat olishlari mumkin. Bu fikrga qo'shilasiz marhaba. Qo'shilaman albatta. Ha. Endi keyingi savolga o'tsak, bugungi zamonaviy texnologiyalar aynan deylikki raqamli rentgen yoki bo'lmasam lazer davolash, 3D modellashtirish kabilar bor. Va bu O'zbekiston stomatologiyasiga qanchalik kirib kelgan? Bu narx va sifatga ta'sir qiladimi? Ta'sir qiladi. Hmm. Ta'sir qiladi. Mana misol uchun olib qaraydigan bo'lsak, siz частный stomatologiya ochdingiz. Uni zamonaviy usulda jihozladingiz, yaxshi apparaturalar olib keldingiz, yaxshi sterilizatsiya apparatini qo'ydingiz va yaxshi mutaxassislarni jalb qildingiz. Endi bu o'z navbatida narxga ta'sir qiladi. Ya'ni buni o'ziga yarasha sarf xarajatlari bor, rasxodlari baribir bemorlarga ko'rsatiladigan xizmatga qo'shiladi. Ya'ni nima demoqchiman? Agar bunga yana qo'shimcha zamonaviy 3D rentgenlarini yoki skaner apparatlarini yoki shunga o'xshagan zamonaviy apparaturalarni u o'z-o'zidan bekorga kelmaydi-ku. Tekin turmaydi u narsa so'ralma. Uni o'sha частныйni egasi yoki bo'lmasa o'sha частныйda ishlayotgan stomatolog vrach o'zi cho'ntagidan sotib olib kelgandan keyin unga haqli ravishda xizmat haqini qo'shishi mumkin deb hisoblayman. Bu haqli. Bu ya'ni haqli. albatta sifat va narxga ta'sir qiladi. Ta'sir qiladi-da. Usluga, xizmat sifatli bo'ladi, lekin shunga yarasha narxi ham balandroq bo'ladi. Rahmat kattakon. Marhaba, sizda ham shu fikr? Ham shu fikr. Обязательно o'sha qulayliklari bor. Zamonaviy apparaturalar, eski stomatologiya, yangi stomatologiyani orasida osmon bilan yercha farq bor. Ham bemorga, ham shifokorga. Ishni yengillashtiradi, vaqtni qisqartiradi va ishni unumini oshirib beradi. Rahmat kattakon. Va keyingi savolga o'tadigan bo'lsak, bugungi kunda xizmat sifati va narxlar o'rtasidagi muvozanat o'zi qanday? Va agar odamlar arzon, sifatsiz xizmatga aldanib qolmasin deydigan bo'lsak, biz nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Deylik, masalan, xususiy klinikalarda ham hammasi zo'r deb bo'lmaydi-ku bugungi kunda. Reklama zo'r bo'lishi mumkin, internet, ijtimoiy tarmoqlar oqimi tufayli. Lekin biz bilmaymiz-ku, sizdagi masalan eng arzon bo'lgan narsani ular maqtab qimmatga o'tkazayotgan bo'lishi mumkin. Biz sohani tushunmaganligimiz hisobiga deylikki, bugungi kunda yana nima trendda tishingizcha yomonroq holatda bo'lsa, keyin olib tashlaymiz, implant qo'yamiz, zo'r bo'ladi, implant o'zingiz tishingizda turadi, maza qilasiz, orti shunaqa bo'lmaydi, tilla tishlar modadan qoldi degan narsalar aytishyapti-da. Ko'pchilik implantga uchyapti. Qildiryapti implant qildirayotganlar. Lekin implantni ham masalan narxlarini istalgan xususiy klinikalardan so'rasangiz, har xil narx aytadi-da va hammasi narx har xil-da. Necha pul desangiz, hatto ishonchli bo'lgan tanishingizga ham aytsangiz, masalan, sen eng zo'rini mana shunaqa narxga qilib beramiz biz senga, qo'yilishi naqasi bilan. Ba'zi klinikalar unda 2 barobar narx, ba'zilar 3 barobar narx aytadi-da. Bu qanchalik odam aldanmasligi uchun nima qilish kerak? Shaxsan o'zim 2 ta qadrdon, 3 ta qadrdonim ekanman. Oila a'zolarim, o'zim ukam, akam ayollari kendayam va o'sini implant qo'ydirishyapti. Ukam qo'ydirib bo'ldi. Ikkita ayollar hozir protsessda implantni tish yo'q, qo'ydirmasa bo'lmaydigan jarayon, ushlab turish uchun yo'q ekan ulasgan, shunga qo'ydirishyapti. Lekin 2 xil joyda, 2 xil narxda qaysi biri ishonchlilig'iga men masalan bilmayman-da. Qanday bilsa bo'ladi garantiyasini? Nomlari bo'ladimi uni? Yo'q, nomlaridan emas, bu yerda birinchi o'rinda o'sha klinikaga borganda murojaat qilayotgan klinikadagi stomatologning vijdoniga bog'liq. Bu eng qiyin masala, lekin vijdon masalasi. Bu narsani endi hozir vijdon deganda bu umumiy keng tushuncha. Men nima demoqchiman? Aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, xo'p, narx nimadan kelib chiqadi demoqchisizda, to'g'rimi? Narx nimaga qarab belgilanadi?
Nimaga hamma klinikada har xil narx Har xil. demoqchisiz? Qarang, implant o'zi nimaga kerak bizga? Biz boshda podkastni boshida aytdik-ku, vinirlar to'g'risida to'xtalganimizda показания bormi yo'qmi? Birinchi o'rinda shu. Misol uchun siz davolasa bo'ladigan tishingizni olib tashlab turib u yerga implant qo'yib berishi bu noto'g'ri narsa. Lekin rostdan ham qisman tishsizlik bo'lsa yoki to'liq tishsizlik bo'lsa, ya'ni bu stomatologiyada adentiya deyiladi. Qisman yo to'liq adentiya bo'ladigan bo'lsa, bu holatda implantga murojaat qilsak bo'ladi. Agar byudjetniroq variantini so'rasa, unda protez hisoblanadi. Olib qo'yiluvchi protezlar. Endi protezni hamma ham taqa olmaydi. Kimdir ko'ngli aynishi mumkin. Ayniqsa yoshlar. Kimgadir diskomfort bo'lishi mumkin. Bunda eng yaxshi yechim implantant hisoblanadi. Endi implantant ham nimaga narxlari har xil deyapsiz-ku, implantant ham turlari har xil. Shuning uchun narxlari har xil. Ya'ni biz O'zbekistonda bozorida men o'zim bilganim 20 tadan ortiq 30 taga yaqin implant turlari bor. Shuncha. Juda ko'p. Hammasi har xil firmaniki. Ularda o'zini tan narxi har xil beriladi. Va o'sha kачествосiga qarab turib, misol uchun arzonroq, byudjetniroq implantlarda ham byudjetniy varianti, standart variant va premium darajadagi variantlari bor. Shunga qarab turib klinikalarimizda narxlar har xil qo'yiladi. Demak, tushunarli. Bu narsa deylikki aynan kirib kelayotgan mahsulotni tan narxi bilan bevosita bog'liq bo'ladi. Aynan implantatsiya jarayonida, implantlar uchun belgilangan. Buni boshqarishda ham, tizimlashtirishda ham ilojisi yo'q lekin. Endi buni boshqarish uchun, tizimlashtirish uchun O'zbekistonda implant ishlab chiqarish kerak. Milliy implantantimiz bo'lishi kerak. Agar shunda misol uchun standartni narx bo'lsa, siz borib o'sha O'zbekistonda chiqadigan implantant narxini bilasiz. Standart borib o'sha именно o'sha implantsiz so'rashingiz mumkin. Agar o'sha klinikada mavjud bo'lsa, sizga qo'yib berishlari mumkin. Bemalol. Eng mashhuri hozir mana shu 30 xil implantlar ichida eng mashhuri qaysi sizlarda? Hozir aytsam reklamaga kirib qoladi. Reklama bo'lib qoladi. Ha, mayli. Aytmaymiz. Undan ko'ra konsultatsiyaga borsanglar, albatta sizlarni umumiy implantlar haqida ma'lumotlar bilan tanishtirishadi. Albatta reklama bo'lib qolmasin. Kimgadir hali majburiy sifatida bo'lmasin. Borgan joydan o'sha narsani so'rab o'tirishmasin. Endi biz ma'lum ozgina qo'shimcha qilsam, biz endi kuchli, nima deydi, yetuk implantolog emasmiz, lekin endi shu sohaga kirib kelganmiz, implantologiyaga. Bu o'sha qo'yilayotgan implantlarni o'sha bemor kirib keldi, bemorni byudjetidan kelib chiqqan holatda qo'yib berish kerak deb o'ylayman. Bemor misol uchun nima xohlayapti? Sifatliroq implant xohlayaptimi yoki standart, sredniy xohlayaptimi yoki premium darajasidagini xohlayaptimi yoki byudjetniroq, arzonrog'ini xohlayaptimi? Uni imkoniyati qay darajaga yetadi? U bilan hisoblashish kerak deb o'ylayman. Misol uchun siz bemor kirib keldi, sizga men zo'rini qo'yib beraman, sizga premium darajadagi implantantni qo'yib beraman deb qo'rqitib narx bilan uni cho'ntagiga nagruzka qilish kerak emas. Tushunarli. Yana bir narsa, implantlar keyinchalik deylik o'zi butun umrlik bo'ladimi implantlar? Yo butun umrga Shunaqa desa ham bo'ladi. Deylikki o'z tishidek xizmat qiladimi odamlarga? Qiladi. Ya'ni implantlarda ham qo'yilgandan keyin o'zini profilaktikasi bor-da. Mana misol uchun sizga implant qo'yib berdik biz. Qo'yib berganimizdan keyin ustiga koronkalarni qo'yib berdik, tayyor bo'ldi. Sizga vrach tushuntiradi. Nima qilish kerak-da, qanaqa profilaktika qilish kerak, zararli odatlar bormi, yo'qmi? Chekish, nosvoy, sigaret, og'iz bo'shlig'iga tushadigan har qanday toksik, zararli moddalar, o'zidan toksin ajratib chiqaradigan zararli moddalar implantga, ya'ni o'shani atrofidagi shilliq qavatga bevosita ta'sir qiladi. Buni oldini olish uchun bizga keladi shu ko'p chekuvchilar implant qo'ydiraman deb keladi. Men ularga o'sha shart qo'yaman-da, endi hazil sifatida shart qo'yaman, chekish tashiysiz deyman. Implant qo'yib beraman, lekin chekish tashiysiz deyman. Ko'pi rozi bo'ladi va ko'pi chekish tashadi ham shuni orqasidan. Rasxod qilgandan keyin o'sha ta'sir qildi-da. Arzon narsa emas-da endi implant. Ta'sir qildi, tashadi ko'pchiligi. Va misol endi ayollarda qanaqa bo'ladi desangiz, misol chekmaydi biz ayollar,
boshqa zararli odatlari yo'q. Ularda ko'proq o'sha gigiyenaga e'tibor berish kerak. Tozalab vaqtida. Vaqtida yuvish, vaqtida antiseptik bilan chayish va o'sha ustki qismiga qo'yib berilgan koronkani ham o'zini muddati bor. Almashtirib turish kerak vaqtida. Vaqtida almashtirib turish kerak. 5 yil, 6 yil, 7 yil shu vaqt oralig'ida imkoniyatiga qarab, sharoitiga qarab o'sha vaqt oralig'ida borib, ustidagi koronkani almashtirib turilsa, bu o'sha siz aytganingizdek 20 yildan oshiqroq, balki umrbodda xizmat qilishi mumkin. Va menda shu implant desa qo'rqinchli doim rasm paydo bo'ladi. Qo'rqinchli jarayonmi u o'zi yo unaqa emasmi? Chunki haligida ham o'sha stomatolog xonasiga kirganimda to'g'ri tishlar turibdi, pastida ularni unaqa ildizlarini qo'yganda, implant qo'yib turib, bolt qo'yib qo'yganda, boltmi axir o'sha narsa qo'yib qo'yilgan. Uni ko'rib turib har safar rasmga qaraganimda bu suydi ichiga bolt bilan qatiriladigan narsa jarayon ekan. Juda ham qo'rqinchli emasmi? Og'riqli jarayon bo'lmasmikin? Suyakka qadaladigan narsa emasmi degan xayol kelaveradi. Hozir ham implant deyapmizda, o'sha rasm mani ko'z o'ngimda turibdi-da. Yo'q, unaqa qo'rqinchli emas. Mana oldin siz ham eshitgan bo'lsangiz kerak, mana travmatologiya sohasida ham qo'yilganki, mana oyog'i singanlar, qo'li singanlar, simlar qo'yilganki, mana shu ham suyakka qo'yilgan. Ya'ni o'sha suyakni bir-biriga ostesintez bo'lishi uchun o'sha simlar har xil o'zlarini instrumentlari yordamida biriktirib o'sha ostesintez qilingan. Bu qo'llanib kelingan narsa oldindan. Yoki bo'lmasa ba'zilar aytadi-da, u narsa ertaga suyakka qo'yilgandan keyin chirimaydimi? Zanglamaydimi? Shunaqa savollar beradi-da bemorlar. Men aytaman, yuragingizga klapan qo'ydirishyapti-ku, misol uchun yuragiga borib Hindistonda yoki chet elda o'zimizda stent qo'ydirishyapti. Stentlar. Klapanga o'sha temir zanglamaydigan metal qo'yiladi-da etga. Shunaqa narsa qo'ydirishadi. Eshitganmisiz? Da, eshitganman dedi. Хорошо deyman, u qon tomirida ichida turadigan metal. Qon постоянно o'tadi yerdan. Zanglamaydi-ku. Chirimaydi-ku deyman. Sam o'ylanib qoladan to'g'ri aytasiz dedi. Bu suyak ichida turadi nabarot. Yerda hech qanaqa tashqaridan suyuqlik kirmaydi, boshqa bo'lmaydi. Suyak ichida suyak bilan birikib o'sha mustahkam holatda bo'ladi. U hech qanaqa qo'yilish etapi jarayoni to'g'ri bo'lsa, steril holatda qo'yilsa, hech qanaqa zanglash, chirish, unaqa narsalar bo'lmaydi. Tushunarli. Mana bu jarayonni ham bilib oldik, qadrli tomoshabinlar. Sizlar uchun qo'rqinchli bo'lmasin. Men uchun ham qo'rqinchli edi, lekin mana shifokorimiz bilan gaplashish jarayonida aynan bu jarayon unaqa murakkab emasligi, qo'rqinchli emasligini ham sezib, his qilib o'tiribman. Keyingi savol, stomatologiyani yo'nalishlari bor. Buni hamma ham bilmaydi va masalan o'sha stomatolog, xirurg degan alohida yo'nalishlaring bor. Bu yo'nalishdagilar asosan nima bilan shug'ullanadi? Bugungi kunda adashmasam kosmetologiya sohasiga ham aloqador qandaydir protsesslarni bajarishda aynan stomatolog, xirurglardan foydalanishar ekan. Ularni, ya'niki ilmlaridan, bilimlaridan demoqchiman. To'g'ri savol berdingiz. Hozirgi kunda stomatologiya jadal rivojlanib ketayotgan sohalardan bittasida. Ya'ni oldinlari faqat shu xirurg stomatolog, ortoped stomatolog, terapevt stomatolog bo'lganda, ya'ni terapevt davolagan, ortopedlar o'sha tish qo'yilgan, protezlar qo'yilgan, xirurglar faqat tish olingan yoki shunga o'xshash xirurgik muolajalar qo'llanilgan. Endi hozirgi kunda har bittasi ya'ni tor mutaxassislik ko'payib ketganda, uzkiylashib ketgan, juda ham tarmoqlarga bo'linib ketgan. Oddiy xirurgik stomatologiyani oladigan bo'lsak, bitta oralniy xirurgiya bor, alohida o'zini yo'nalishi bor. Chelestno-litsovoy xirurgiya bor, alohida buni yo'nalishi va konstruktiv xirurgiya bor. Uni alohida yo'nalishi va plastik xirurgiya bor. Uni yo'nalishi alohida. Bular hammasi alohida mutaxassislar va implantologiya bu yana bitta alohida tarmog'i xirurgiyani. Siz ko'rayotgan hozir bitta xirurgiyani shuncha tarmog'i bor. Yana bundan ham tashqari yana hozirgi kunda alohida bo'lib rivojlanayotgan yo'nalishlarimiz bor. Bu yerda o'sha kosmetologiyaga aloqasi bor deganingiz ko'proq plastik xirurglar kosmetologiya bilan birgalikda hamkorlikda ishlashlari mumkin hozirgi kunda. Va konstruktiv xirurgiya ham xuddi shunaqa. Ya'ni konstruktiv xirurgiya nima deydigan bo'lsangiz, bunda
hozirgi chet ellarda ko'proq, bizda ham o'sha bu narsa ko'payishni boshladi. Tashqi yuz ko'rinishni o'zgartirish. Bu o'sha imенно skeletda ketadigan proseslarni o'sha konstruktiv xirurglar qiladi. Tashqi qismini esa o'sha yuz to'qimalarni tortish, boshqa qilish, qovoqlarni blefaroplastika, boshqalar ularni plastik xirurglar qiladi. Rahmat kattakon. Menda interaktiv tezkor savol-javoblar bor. 5 tagina. Men savollarni o'qiyman. Mif yoki haqiqat deb javob bersanglar xursand bo'lardim. Ikkalarimizga bittami yoki alohida-alohidami? Mayli alohidadan bering. Kimgadir 3 ta tushar ekan, kimgadir 2 ta tushar ekan. Boshladik demak. Mif yoki haqiqat? To'liq javob shart emas. Shakarsiz saqich tish uchun foydali. Shakarsiz saqich tish uchun foydali. Saqichni o'zi Foydali tarafini bilmayman to'g'risi. Demak, mif. Da. Mif. Marhaba sizga. Tish oqartirish protsedurasi tish emalini butunlay buzadi. Yo'q, mif. Mif. Sut tishlarini davolashning hojati yo'q. Bu juda katta mif. Juda ham kerak. Sut tishlarini davolash juda ham kerak. Tish og'rig'ini faqat sovuq narsa bilan bosish mumkin. Yo'q, mif. Mif. Elektr tish cho'tkasi qo'lda ishlatiladigan cho'tkadan har doim yaxshiroq bo'lgan. Bu ham katta miflardan bittasi. Chunki u dangasalar uchun ishlab chiqarilganda bu. Yoki elektr tish cho'tkasini reklamasi uchun. Balki bo'lishi mumkin, marketing bo'lishi ham mumkin, lekin ruchnoy ishlatiladigan tish cho'tka bilan bir xil. Effekti bir xil. Bir xil. Rahmat, men savollarim tugadi. Oxirgi savolga yetib keldik. Bu savol o'ylamang siyosatga ta'sir qiladi yo'q. Bu shunchaki sizlarni qarashlaringizni bilish maqsadida men berayotgan savollarimdan bittasi. Agar bitta qonun yoki tizimni o'zgartirish imkoni bo'lsa, masalan, maktablarda majburiy tish tekshiruvini joriy etish. Bu bugungi kunda o'sha jamiyatda bo'layotgan, ya'niki odamlarda o'sha tishlarda bo'layotgan muammoni hal qilishga yordam berarmidi? Siz o'zingiz variantingizni aytishingiz mumkin. Qanday tavsiya bilan bugungi kunda biz insonlarda og'iz bo'shlig'i salomatligini saqlashimiz yoki kasalliklarga chalinishni oldini olishimiz mumkin. Sizlarda o'zlaringni qanaqa qarashlaring bor? Jamiyatda shuni o'zgartirganimda shu muammo hal bo'lar edi degan qarashlaring bo'lsa kerak, o'zlaring ishlaringda g'oyalaring. Mana shuni aytib bersalaring. Bolalarni mafkurasini nima deydi, osonroq zabt etishda. Agar bu o'sha tibbiyot talabalari, bakalavriat talabalarini shunga jalb qilsak yoki bo'lmasam o'sha birlamchi bo'g'indi bilan birgalikda o'sha tibbiyot talabalari birgalikda tushuntirish ishlari olib borilsa, qanaqa qilib gigiyena qoidalariga rioya qilish, qanaqa qilib tishlarni sog'lom saqlash haqidagi publikatsionniy kerak bo'lsa prezentatsiyalar bilan tushuntirilsa juda yaxshi bo'lardi. Men o'zi niyatim shunaqa edi. Bir ikkita o'zim o'sha o'qiyotgan paytimda o'zim maktablarda ham ishlaganman-da. O'zim ishlagan maktablarga o'zim ekskursiya qilib, talabalar bilan birgalikda borib, zublar pastalarni qanaqa foydalanish, cho'tkalarda qanaqa foydalanish, bolalarga qanaqa qo'rqinchli emasmi, dentofobiyasini yo'qotish maqsadida shunaqa ishlarni joriy qilsak juda yaxshi bo'lardi. Bu birlamchi bo'g'inda ham baribir jalb qilish kerak. Talabalarni o'zi ulgurmaydi, talabalarni o'zi buni eplolmaydi. Birlamchi bo'g'in bilan birgalikda shu ishlarni olib borilsa juda yaxshi va samarali natijaga ega bo'lamiz deb o'ylayman. Bu albatta sizni qarashlaringiz. Saviyasini oshiradi-da bolalarda. Tibbiy madaniyatni oshiradi, fobiyasini ham yo'qotishga olib keladi. Aslida sizda qanaqa fikr? O'zi podkastni boshidan beri fikr bildiryapmiz. Bular hammasi meni shaxsiy fikrlarim. Menda shu joyini qo'yib keting. Shaxsiy fikrlarimiz, shaxsiy qarashlarimiz bilan hozir o'rtoqlashyapmiz. Endi xo'p, yosh bolalarda o'sha stomatolog ko'rigini nazarda tutayotgan bo'lsangiz, meni fikrim maktab davridan emas, bog'chadan boshlash kerak deb hisoblayman. Ya'ni bog'chada ya'ni yuqori sinf deydimi, nima deydi? Yuqori guruh bog'chalari bo'ladi-ku, misol 4 yoshdan 6 yoshgacha deylik.
Ya'ni odamni gapini tushunadigan, aytsangiz qiladigan возрастda bo'ladi-ku bolalar. Shu paytdan boshlab bolalarga sog'lom turmush tarzi, o'sha tishlarni qanaqa yuvish kerakligi, gigiyenani qanaqa tarzda tutish kerakligini, buni o'sha bog'cha davridan boshlab mutaxassislar borib, ularga har xil ko'rgazmali qurollar bilan birgalikda yoki har xil videoroliklar bilan birgalikda shu narsa qilinmasa qanaqa oqibatlarga olib kelishini ularga ko'rsatishimiz kerak deb hisoblayman man. Ya'ni tishingni yuvmasang, mana kelajakda mana bunaqa holat, uni interaktiv qanaqadir qiziqarliroq bir videorolik shaklidami yoki bir tushunarliroq sodda tildami ularga tushuntirish kerak deb hisoblayman. Bu birinchisi. Ikkinchisi, erta, misol uchun qancha erta bu narsaga chek to'xtatiladigan bo'lsa, chek qo'yiladigan bo'lsa, bizni shuncha kelajakda sog'lom turmush tarziga ega bo'lamiz deb o'ylayman. Keyin maktab davrida o'z-o'zidan to'g'ri bu tibbiy ko'rik juda katta asoratlarni oldini oladi. Misol uchun oddiy misol mani o'zimni tajribamda bo'lgan shu narsa, bitta maktabga tibbiy ko'rikka borganmizda, u bitta bolacha shu 4-sinfmi, 5-sinf bolachada tishlarida qiyshiqlik, ya'ni ne только tishlarda, jag' sohasida ham qiyshiqlik kuzatilgan. U bolaga aytganmiz, sinf rahbariga tayinlaganmiz, o'sha maktabni hamshirasiga tayinlaganmiz. Bu bolada shunaqa holat ketyapti. Balki ota-onasi bilmas buni. Ota-onasi uchun normal holatdir, lekin mutaxassis sifatida biz uni aytishimiz kerak. Biz aytdik va ertasi kuni o'sha bolani onasi bolani yetalab bizni qabulimizga olib keldi. Siz doktor shunaqa degan ekansiz, men bolamda shunaqa holat bor ekan. Ko'rsatib, tushuntirib, o'zi ideal holatda shunaqa bo'lish kerak. Normal holatda, ideal emas. Normal holatda shunaqa bo'lish kerak, lekin hozir normadan boshqacha deb tushuntirdik. Va ular bu narsani to'g'ri qabul qildi, davolandi va o'sha kerakli funksional apparatlar qo'yildi. Bu bolani jag'lari o'sha norma holatga olib kelindi. Bu narsani misol hamma ota-ona ham bilmasligi mumkin. To'g'ri aytyapsiz. Bugungi kunda aynan bizni bolaligimizda ham tekshiruvlar o'tkazililardi. Maktabda umumiy medosmotr deyiladi. Medosmotrga bitta xonani bo'shatib berishganda, kelishib tekshirishganda, ilk 9-sinfda oxirgi marta o'sha kirgan bo'lsak, ko'zimdagi ilk o'zgarishni 9-sinfligimda aniqlab berishgan. Ya'niki ko'zi uncha yaxshi ko'rmayapti uzoqda. Onam bilan borgin va shu nimaga viloyat ko'z nimasiga, markazga, ko'z kasallik markaziga borgin. Biz senga alohida nima deydi, protsedura qilib beramiz. Mashqlar orqali ko'zingni tiklasak bo'ladi degan menga tavsiyani berishgan paytida men onamga aytganman. Meni ham onam o'sha viloyat ko'z kasalliklar markaziga olib borishib, o'shandan beri davolanib, lekin bizni paytimizda uyat edi, ochki taqish, hamma ustimizdan kular edi. Eng past darajadagi narsani o'zimizni atrofdagilarning gapini hisobiga men ochki taqmasdan o'zim rivojlantirib olganman deb hisoblayman. Lekin o'sha med ko'riklar, ya'niki tibbiy ko'riklarning foydasi agar ota-ona e'tiborli bo'lsa, haqiqatda siz hozirgi yuqorida aytgan holatingizdaqa, albatta farzandlarimizga juda ham katta foydali bo'ladi. Va bolaligimizdagi o'sha tish pastasini reklamasi bo'lgan bo'lsa kerak o'sha paytda, lekin maxsus o'sha sumkachalar bilan tish pastasi va tish shotkasi sovg'a qilingan davrda ham eslayman. Shunga havas qilib ham kalendarni ilib qo'yib, belgilab bugun tishimni yuvdim, mana bunday yuvdim qilib bitta sana yoziladida, ertalab, kechqurun, obed qilib shu yozib qo'yiladi kunda vaqtlari. Biz belgilab ukam bilan tishni hali yuvib, bir-birimiz bilan saniki belgilanmabdi, sen yuvmabsan degan bir bahslashib, bellashib ham tishlarni yuvganmiz. Maktabga hozir anchadan beri borganim yo'q. Maktab protsessida faqat farzandim o'qiydi, jarayonga boramiz, lekin kuzatmadim shu yoshigacha hali maktabda bu jarayondan nima deydi, targ'ibotini hali ko'rmadim. Balki bo'layotgan ham bo'lishi mumkin. Bo'lyapti. Uzr gapingizni bo'ldim. Xuddi shu siz aytgan narsa 2021-yildan beri, agar yilida adashmayotgan bo'lsam, imminni respublikada faqatgina Farg'ona viloyatida bo'lyapti. Shu narsa. Ya'ni bizni o'sha Farg'ona viloyatini bosh mutaxassisi Muhiddin Mamadaliyevich degan inson bor, ustozimiz bor. Bu insonni ham o'sha Farg'ona stomatologiyasiga qo'shgan hissalari juda ham katta-da. Shu inson tashabbuslari bilan Colgate firmasi bilan birgalikda, Colgate firmasi bilan birgalikda ular Rossiyadan, o'sha Moskvadan
faqat Farg'ona uchun keladi. Tish pastalari paketchalarda paketchalarda u paketchalar 1-sinfdan 4-sinfgacha bo'lgan bolalarga har yili tarqatiladi. Bu yil faqat Farg'ona shaharga tarqatilmadi, chunki ozroq keldi u yoqdan ikkita shahar Farg'ona bilan Marg'ilonmikan, Farg'ona bilan Qo'qonmi, adashmasam shu ikkita shaharga tarqatilmadi. Qolgan chekka hududlarga, rayonlarga hammasiga tarqatildi bu narsa. O'sha xuddi siz aytgan narsa bor. Paketchaning ichida kalendari bor. Belgilanadi. Juda foydali narsa. Ha, foydasi bor. Oddiy-ku, lekin juda foydali. Ha, bor. Hozir siz gapiryapsiz, meni esimga tushib ketdi-da shu narsa. O'shaning uchun aytib o'tish kerak deb o'ylayman. Hamma tumanlarda bu narsalar o'sha yo'lga qo'yilgan, qilinyapti. Xudo xolisa keyingi yil ham shunaqa planlari bor. Muhitni akani yana tarqatsalar, va keyingi yil xudo xolisa Farg'ona shahariga ham olib kelamiz inshaalloh. Albatta yaxshi bo'lardi. Chunki bolalarga bolaligidanoq tibbiy madaniyatni shakllantirish kerak, o'stirish kerak. Chunki ular baribir kelajagimiz. Agar ularniki o'smaydigan bo'lsa, ertadan keyinga kelajakdan xavf tug'iladi. Qo'rqish kerak kelajakdan. Shuning uchun har tomonlama ularni madaniy bilimlari oshirilishi kerak deb hisoblayman. Xoh u tibbiy bo'lsin, xoh u deylik san'at bo'lsin, har tomonlama meni shaxsiy fikrim albatta ularda oz bo'lsa-da o'sha narsa haqida bilimini shakllantirib borish, bu albatta ulardagi o'sha madaniyatni shakllantirib boradi. Suhbatimiz so'ngiga yetib qoldi. Har biringizdan agar yoshdan qat'iy nazar barcha tinglovchilarimizga bitta qisqa amalda qo'llasa bo'ladigan maslahat so'rasam, shu haqida bir maslahat berib ketsanglar. Mening maslahatim tezki stomatolog sifatida bolalarni har 6 oyda tezki stomatolog ko'rigiga olib boring. Profilaktika sifatida farzandlarimizni tishlariga bee'tibor bo'lmaylik. Berayotganda sog'lom ovqatlar beraylik. Ratsioniga ko'proq meva sabzavotlar qo'shaylik va kalsiy miqdorini har doim tekshirib borish kerak. Qondagi kalsiy miqdorini. Keyin bolalarda har doim fobiyani yo'qotish maqsadida o'sha stomatologga bo'lgan nafrat emas, balki o'sha mehrni uyg'otish kerak. Rahmat Aziz aka. Xo'p, men kattalar stomatologi sifatida endi ko'proq kattalarga murojaat qilmoqchiman. Vaqtida, ya'ni vaqtidan oldin murojaat qilinsa, men o'ylaymanki, unaqa yomon ham cho'ntagiga minus bo'lmaydi, ham sog'lig'iga minus bo'lmaydi. Ya'ni o'sha kasallikni o'tkazib yuboradigan bo'lsa, birinchidan ko'proq pul to'laydi vrachga, ikkinchidan sog'lig'ini yo'qotadi, uchinchidan vaqtini yo'qotadi. Ya'ni ishdan qoladi, boshqa bo'ladi. Shunaqa holatlarni oldini olish uchun ertaroq, ya'ni har 6 oyda u og'risa og'rimasa, bezovta qilsa qilmasa, prosta profilaktika uchun har 6 oyda borib stomatologga murojaat qilishlarini so'rab qolaman. Bu juda ham nima deydi? Ko'p kasalliklar oldini oladi. Ko'p narsani oldini oladi. Kattakon rahmat. Marhabo Aziz aka. Avvalo vaqtlaringni, o'zlaringni deylikki qimmatli energiyalaringni ayamasdan, bilimlaringni ayamasdan mana shu yerda ishtirok etganlaring uchun o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz podkast jamoasi nomidan. Aziz tinglovchilar, tabassumingiz sizning tashrif kartangiz va sog'lig'ingizning ko'zgusi. Uni asrang va vaqtida shifokorga murojaat qilishdan qo'rqmang. Keyingi sonda ko'rishguncha albatta obuna bo'lish tugmasini bosing. Bundan tashqari izohlarda keyingi son nima haqida bo'lsin, qaysi mavzu haqida bo'lsin, sizlarga qanday mavzular qiziq bo'lyapti va kimlarni chaqirsak, kimlar bilan suhbat qursak foydali bo'ladi. Buni albatta izohlarda yozib keting. Biz sizlarni ko'rganimizdan xursandmiz va albatta keyingi sonda ko'rishguncha. Rahmat sizlarga. Rahmat sizga. Sizga ham. Sog' bo'linglar. Rahmat.